Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli birodarlar. Ovozni aytib yuboringizlar. Ovozni aytib yuboringizlar, ovoz qanday? Sразу boshlaymiz. Ovozni aytib yuboringizlar. Nimaga ovoz pas? Voy bilin. Ovoz zo'r, ovoz pas, ovoz zo'r, ovoz pas boshlanib ketdi yana. Xo'p, keyin telefonni ham anonsini to'g'irlab olamizda. Efirni boshlashdan oldin ozgina musiqiy tanaffus qilaylik. Tak, 2 minut ekan. Soxta hojilar to'g'risidagi qo'shig'imiz. Bu hamma hojilarga atalgan qo'shiq emas. Ama sahada ham soxtası bo'ladi, o'sha soxta hojilar. Qo'shiq ham yaxshi eshitilyapti. Hajga borib Makkaga. Hajga borib Makkaga. Sig'inib haq Yakkaga. Hajga borib Makkaga, sig'inadi haq Yakkaga. Yana o'xshab Makkaga harom yesanmaday. Sojida Jabborova. Uni kutib o'tirmang. Siz boring, o'sha sho'rqut. Hiç savabını bilmeydi, hiç savabını bilmeydi, günah kılıp tilmeydi, güya o hiç olmaydı, kafir güzelmedi. Hacge borup Mekke'ye, hacge borup Mekke'ye, sığınıp hak Yakke'ye. Yana o'xshab Makkaga harom yesanmaday. Qolda bisyor davlati, ot hurkitar savlati, toshar odam hayrati, yo'q dedi sanmaday. Hajga borib Makkaga, hajga borib Makkaga, sig'inib haq Yakkaga, yana o'xshab Makkaga harom sanmaday. Hojilaring ko'ngilimni g'ashdi. Soxta hojilaring ko'ngilimni g'ashlar. Masjiddan chiqib ol g'iybatni boshlar. O'tgan har ayolga ko'z qirin tashlar. Yana qo'shiq aytsam deyishar yomon. Qaysi biring mo'min, qaysi musulmon?
şeytandan dersini okup, şeytandan dersini okup, fal açıp yalan tokup, helaline haram tıkıp, şeytan. Hacıya boru. Yok yetken. O Jacky onun atılır. Sığınır hakkı yakka. Yani okşar. Hemen haramı sen. Bana soru varların kendim. Yana bir bor assalomu alaykum aziz do'stlar. Efirimizga ozgina rang-baranglik beraylik dedik. Musiqiy tanaffus bilan boshladik. Ko'p vaqtlarimiz olmayman, birdan mavzuga o'tiraman. Oxirgi efirimda adashmasam bundan 2 kunmi, 3 kun oldingi efirimda keyingi efirimda bu eshak bilan aslida janjal nimadan boshlangan va shu holatga kelib qolishi birinchi boshlangan anonsdan boshlab aytib beraman. O'sha embrion masalasida buni xoinligini yana bir isbotini qora mergan abgor ekanini isbot dalil bitta faktni ko'rsataman deb anon qildim. Bu bo'yicha bitta post ham qo'ydim ertalab bir qiz chiqqan ekan, sher ekan. O'tgan efirizda mana shunaqa deydiz, nimadan boshlanganini aytib beraman degandiz. Nimadan boshlangan degan paytda pivodan boshlangan janjalimiz deydim-da. I, mocha pivo ichadimi dedi. Kechqurun aytib beraman deydim. Lekin haqiqatdan ham mocha bilan birinchi janjalim meni pivodan boshlangan. Pivo anonsida janjal boshlangan. Bundan 2 yillar oldin bir post qo'yuvdim. Bir post qo'yganman. Da kechqurun qo'yganman, uxlaganman ertalab. Ertalab tursam uyqudan telefonda skillasam Facebookda uydan menga kelgan Shah Abdurahimov sizni postingizga kommentariya yozdi. Boshlanishini sizlarga aytib beryapman. Qiziq bo'lishini chiroyli qilib tushuntiramanda hozir. Postim ekan deb kirsam Shah yozayapti, abgorni qilib yozayapti. O'zingdan boshqani odam demaysan, itdan tarqagan deb. I abgorni eshak bilan Shah Abdurahimov degan bola yeyishib yotibdi. Men nima bu yoqqa ano qildi deb. Kimni posti ekan deb qarasam meni postim. Meni postimda eshak bilan Shah Abdurahimov yeyishayotgan ekan. O'sha anonni hozir qo'yib beraman sizlarga. Mana shu mavzudagi post edi. Hozir. Shuning uchun yangi paydo bo'ldi, mas qilmaydigan pivolar. To'g'rimi? Bezalkogol deb yozib qo'yibdi. Mas qilmaydi. Nima uchun uni harom deyapti? Ba'zilar. Lekin ichimlik iste'mol qilsa zarari yo'q deb ba'zi birlar fatvo berayotgan ekanlar. Demak, mas qilishlik illati bo'lmasa harom emas. Pivoni hech qanday ichida spirti yo'q bo'lgan taqdirda ham o'sha narsaga olib boradigan vosita bo'lganligi tufayli buni iste'mol man etiladi. Harom deyishga hech kimning haqqi yo'q. Qaysi ulamolar shuni iste'molini ruxsat bergan yoki maqtagan yoki manfaatli degan? Hech kim. Qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir soxtalar shu narsani gapirmayotgan bo'lsa qisqasi mana shu postni qo'yganman i janjal boshlanib ketgan soqiylar bilan abroriylar. Yarimi soqtalar yonini olib gapiryapti, yarimi eshakda yonini olib turib qiychuv to'polon. Men bu postni, bu videoni boshqa joyda ko'rdim, xuddi shu janjalni ana shu guvohi bo'lganman. Ikkita mullavachcha o'zini versiyasini tashlayaptida i vse avom xalq deydimi bular o'zini anosida avom xalq ikkiga bo'linib bir-birini yeb yotibdi kommentariyalarda, izohlarda. Keyin o'sha postni oldimda, o'sha videoni olib turib inayni emgirlar oldin bir kelishib olsang o'lasanmi deb turib kichkinagina ana jumla qo'yib turib qo'yganman. Endi qaysi bir qitmir eshakni tek qitdi hazrat naqa qarovaray deb hazrat kelib turib meni bunaqa
Xizalaklarda postaga tik tumanalik deb yozgan ekan. Shayx Abdurahim uni so'kayotgan ekan. O'zingdan boshqani odam demaysan, itdan tarqagan deb o'sha payt ko'rib qolyapman. Dedim-da. Sen meni so'kayapsanmi dedim. Post kimniki edi dedi. Yozishyapmiz eshak bilan. Meniki dedim. Demak deyapti, raz meni shunaqa qilib tanqid qildingmi, kimda kim meni tanqid qiladigan bo'lsa Xizalak nima deb tashlayapti. Endi keyin oldi janjal kommentariya ketyapti bu eski profilimda edi 2021 da ko'ringa bu 2021 boshlangan. Keyin aytdim mana sen halol deyapsan, u harom deyapti, sen joiz deyapsan, u nojoiz deyapti. U aytyapti kimdaki bu shuni halol desa vahobiy bo'ladi deyapti. Sen yeneyniki deyapsan deyapsan mana bu yerda xalq urush qilyapti. O'shani fatvo komissiyasi boshqasi bilan gano qilib turib, ham efirga chiqishdan oldin, anaqa video qilishdan oldin gapni bir joyga qo'ysalaring o'lasanlar mana deb degan ma'noda bu kommentariya so'kishyotimiz. Jangda hali so'kishganimiz yo'q edik. Keyin endi u payt bu bilan mana bunchalik ashaddiy urush qilmasdim. Isoqi bo'ladimi, solisi bo'ladimi, boshqa mullasi bo'ladimi, xuddi anaqa qovun tushirgan paytda el qatori tepardim bu eshakni. El qatori tepardim. Bunday oshirmasdim, boshqa qilmasdim. Faqat ozgina filiton tarzida komediya qilib, sarkazm, piching kinoyalar bilan kulgiliroq qilib turib, postlar qo'yardim videolardan keltirib. Shu unchalik jiddiy ketmasdi bu bilan. Keyin shoshmadim, oxirgi kunlar nima qilgan ekan bu dedim-da, uni profiliga kirdim. Ertalab soat 7. Soat 7 profiliga kirsam, bu itdan tarqagan, alpoq kiyib olgan, chopon kiygan, belqas bog'lab turib, g'amli bo'lib, mana shunday bo'lib, rasm tushgan. U postni qo'yganiga bir 3 minutmi, 4 minut bo'layapti. Men bilan urush qilib turib, post qo'yyapti. Birodarlar, farzandi arjumandimizdan ajrab qoldik. Duo qilib qo'yasizlar deb turib, g'amli bo'lib turib post qo'yapti. Men biladim. Nima bo'pti? O'g'li o'libdimi hozir deb turib, sal kavlasam, 3-4 kun oldin bitta nogiron o'g'li rahmatli bo'lganda 7-si bo'layotgan ekan. Xuddi o'sha payt men bilan tortishayotgan payti bu itdan tarqagan o'sha 7 da o'g'lini, o'zini o'g'lini xudoyisida o'tirgan. Xudoyida o'tirib men bilan so'kishyapti. Kommentariyada. Men tasavvur qiling, qanday bir it bo'lish kerak-da. Bu o'g'lini ham bu yoqqa chekkaga surib qo'ygan, oila boshqa bunda svetoy narsa yo'qligini men ana o'shanda ko'rib, meni kallam qaynab qolgan. I davom etyapti, u bahs deydimi, bu maydondagi bahs degandek. Ketyapti, hali ham janjal, urushyotimiz. Keyin miyam qaynadi-da, dedim, o'g'lingni xudoyisida o'tirib, men bilan tortishyapsanmi dedim, qaydagi bir tinga qimmat mavzuda dedim. Keyin ana qildim. Senga dedim, 3 kun vaqt dedim. Agar 3 kun ichida dedim, xizalakligimni keltirib bera olmasang dedim. Katta-katta harf bilan onangni qilaman deb turib, 3 marta yozganman. Tek qilib, o'zini tek qilib 3 marta yozdim. O'zing shunaqasan, o'zing shunaqasan deb bo'ldi, qochdi, boshqa yozmadi. Bir 2 kundan keyinmikan, shu Facebookda yurgan bir sal hurmatli bir ikkita odam menga chiqyapti. "Ey, sheriki nima gap? Tinch deymi? Ana nima gap tinch? Yuribmiz" dedim. "Ana eshak sizni so'rayapti" dedi. "Nima so'raydi" desam, "Bilmayman" dedi. "Kim, nima qanday qisqasi bu birovni kishi bilan urush qilishdan oldin bu informatsiya to'playdi. Ursa bo'ladimi yo'qmi? Ertaga muammo bo'lmaydimi deb bu informatsiya to'playdi. Biroz umchalik bir kuchli yo bo'lmasa bunda qaytmas bo'lmaydigan bo'lsangiz-da keyin sazoya qiladi-da bu. Keyin odamlar meni yaxshi taniydi. A, ya taqsir u qo'yib o'tgandek, ey shaharlarda ishlagan, to'g'risi unga bozoram, mozoram bor. Bir tentak tutsa unga p degan. Shunday edi, da bo'pti dedim-da keyin boyagi 3-chi kun tugadi, davom ettiraman deb. Mana o'qisam yo'q, bu mazgi bilan blok qilib qochib yuborgan. 3-chi kuni ketgan, bu qochgan. 3 kun so'roq beruvdik-ku, bo'ldi. Birinchi tortishim o'sha piva temasi mana bu hozir qo'yib berganim.
Bo'ldi. Keyin har zamonda bir qavm tushirganda bir videosini olib turib, yil qatori tepib yurgan paytim bu bir bo'ldi, o'tib ketdi. Tamam. Xorazmga to'yga bordim. O'tgan yil bahorda. To'yganmi, nimadir ish bilan bordim. Yo'lda uxlaganim yo'q. Kech keldim-da. Soat 3'lerge kegen bulsam tam saat uxlatmam. Soat 8'lerge ama bir yigit messengerimden telefon kılıyordu. Kimlikini etmeyeyim ben. Şerleke yakşı mısınız? Baharlarda böyle yaptı bu. Martlarda. Ha, yakşı mı? Şu an o eşekte ne kısa buladı? Ha, ne var? Hammanız hukuk uğradı, hakaret kılı uğradı. Uykusuna yatma, 2 saat mi bugün uxlaganım gel. Ay, özümüzde eşekte dedim. Ano abajon aytayapsanmi dedim ha dedim. Ha shu har doimgi eshagimizda dedim. Ya hammani sukadi, hammani haqorat qiladi. Unga qaraydigan odam yo'qmi? Mana kecha ham hammani so'kibdi, meni so'kibdi, uni so'kibdi, buni so'kibdi. A shahar doimgi so'kishida jora deyapman. Sizni ham so'kkan deydi. Nima edi? Sizni ham so'kkan. Meni nimaga so'kadi dedim. Xabariz yok mu dedi? Yok dedim. Yani onge, yolda geliyor dedim. Ben dedim bana onu körgenim yok dedim. İçtimat almakı kararganım yok. Yolda internet oynaydı. Kararganım yok dedim. Ha, YouTube'da ya, Instagram'da ya, Facebook'da ya, Telegram'da ya. Aylantını sokuyatıpça dedi. Onu 10 kişi de dedi. 11 kişi de dedi. İçinde sızan var dedi. İlk. Leçkeke taşlakanı posteri dedim. Posteri taşlasam bu Avror Stop diye grupa açılgan ekan. Avror diye grupanı kimdir o'sha Melisakalar bu dundir keyin aytib berdi u qanday bo'lganini. O'shani ana o'zini olgan rasmlarni, audiolarni kim kimlar bor? 10 kişi bo'lgan. Bir boshidan mana Anvar Nazir, mana bu paloncha pistoncha, paloncha pistoncha, pistoncha deb aytib kelyapti-da, oxirida men aytayapti. Mana Sherali Komilov degan sharafsiz advokat bir yil oldin bu meni so'kib qochib ketgan deb efirda turibdi YouTube'da. O'sha Abror Stop gruppasi bo'yicha. Chiqdim boyagi bolaga. Bu nimani aytayapti bu dedim. Ha shunday Anvar Nazir shunaqa gruppa ochgan. Abror Stop degan bu jamiyat uchun xavfli unsur. Buni to'xtatish kerak. Boshqa ahmoqona bir ano qilingan narsa, qabul qilingan narsa. Yo, xo'p, tushundim dedim. Men bir uchun yerda deyapman. Ana shunga bizlarni o'zimiz ham tushunmadik deydi. Bizlarni ro'yxatimizda 10 kishi. Abojonni ro'yxatida 11 kishi. O'sha ana uni ko'rsatayapman sizlarga. Endi bitta narsani ko'rsatib beraman, qaranglar. Anvar Nazir onlayn. Так, mana kim ekan? Botir Karimov degani. Bir nedavna. Otabek Umarov nedavna. Mana bu nedavna, Davron degani nedavna. Nedavna. Ana endi pastda Sherali Komilovni yozgan bir oy oldin. Ijtimoiy tarmoqqa kirganiga bir oy oldin. Qolgan hammasi nedavna. Mana qarang, hammasi nedavna. Hammasi nedavna. Bir muddat oldin kirgan, bir muddat oldin kirgan bo'lyapti, lekin Sherali Komilov mana bir oydan oshib ketgan internetga kirmagan. Sherali Komilov bir kundan oshiq internetga kirmasa o'lib qoladi. Buni hamma biladi. Men bir oylab kirmasligim mumkin emas. Nima qilgan? 10 kishilik boya guruhga tuzilgan haqiqatan ham. Deb mana buni tagiga Sherali tiqib o'ryapti. Buni qanday qilgan bilmayman. Bir marta bu maraz ana bu stop islom, stop shariat deb montaj qilib turib, men ana ayblamoqchi bo'luvdi-ku. U o'rtada devona haqqoy adolat kuychisi, yana nechta kanallar bilan men urush qilib, so'kishib, keyin ular xato qilganini aytgandan keyin bir-birimizdan kechirim so'rab oshna bo'lganmiz-da. Ana hozir o'sha bola ham adolat kuychisi, o'sha devona haqqoy kanali manosi admini zo'r ana haqiqat parasvoq yigit ekan. U tushundi. Xuddi shunga o'xshab bir minut. Shu narsa bo'pti. Men prichom deyapman. Bizlarni o'zimiz ham tushundik, lekin siz haqiqatda u yerda yo'g'idiz deyapti. U yerda yo'g'idiz deyapti.
Ana endi tintagim tutadi. Har yarim soatda post qo'yaman. Ona endi palon qilay nimaga tuhmat qilasan? Maras deb. Buni ko'rmurtlari keladi. Ay, iching kuyyaptimi? Yondimi? Orqang ochilib ketdimi hammangni? Va, u qiychu topala bir 3 kun topalan qildik. Meni borligimni isbot qilasan deb post qo'yaman. Ona endi buni zino qilgan eplossan deb tuhmat yomon narsa-da. Men bo'lsam-man mayliki, men bo'lmaganman. Mana hozir ko'rsatyapman. Sheral Komilov degan profil 1 oy oldin internetga kirgan deyapti. Qandaydir soxta profilni ular tiqqanda, короче. Keyin nimaga bunday qilyapti deyapman-da, efirda buni bu tentakda efirini qaytadan ko'ryapman. Qaytadan ko'ryapman, bu bilan dalishib borish ketmaganman deb o'ylayapman. Keyin mana Sheral Komilov deyapti-da, 1 yil oldin deyapti, meni so'kuvdi bu onadan. Dedim bu boyagi jajdasini saqlab qo'ygan o'sha bahona mana bu Abrostov bahona Sherali Komilovda mana shu talpanajiga tiqib yuboryapti 10 kishini ichiga 11 kishi qilib. Bularga chiqyapman, o'sha ro'yxatni beringlar deyapman. Ro'yxatni beryapti, bularda 10 kishi. A bunda 11 ta. Bo'ldi, shundan boshlandi. 5 kunmi 6 kun inangdi qilyotibman buni. Bo'ldi, o'tib ketdi. 10-15 kunlardan keyin Toshkentga prokuratura bilan Oliy sudda ikkita ana onim bordi, mijozim bordi. O'shalarning ishi bo'yicha Toshkentga kelyapman. Toshkentga kelayotgan paytimda bir ayol ichkimga chiqyapti. Sheraldo, men bu meni do'stimda bor. Da qisqasi Mo'minani xolasi. Mana shunday bo'ldi, Sheraka. Qani Sheraka, yaxshimisiz? Hozir bir 15 minut bo'ldi boshlaganimizga. Kirish qismi qilib olgandik. İlk kısası bana şu, bir ağına haberleriz bor. Muminadan başlanıp gittik. No, lakin birinci başlanışı, o şey piva masalası da başlangan. O keyin menga tuhmat anonsu da ulanıp gitti. Bir oyga bormay, Mumina misalı da kolum geçişi yaptı. Onanın müracaatını çıkarı yapman, bu buldu, hakikaten aybim bor. Tavba kıldım deyişti, oradaki şatalağı atıp, o advokat. İşongan tog'ing, ishongan bog'ingga yoz, DXXga yoz, ichki ishlarga yoz, BMTga yoz, Marsga yoz, Jupiterga yozib turib, bu efiri ham bor, bu rosa shaytonlovdi bu. Shoshmay turdik, bo'yay, o'jarligim tutdi, qaysarligim tutdi. Shu bilan boshlanib ketdi. Ana endi, tak, anona holatda aytdim. Bugun ko'rsataman degan narsam. Embrain temasini men vaqtincha ana qiluvdim, o'sha to'xtab turuvdi. Bitta narsani ko'rsataman sizlarga. Hozir. Embrainda bu egasiman degan. Eshak hech qanaqangi ega pega emas. U oddiy bir ishchi bo'lgan. Yollanma ishchi. Buni men oldingi efirlarimda, yonovlarimda ko'rsatib, isbotini, dalilini, anolarini hammasini qilib berganman. Ana endi sizlarga bitta narsa ko'rsataman. Abgorni Telegramidagi yozuvlar, endi bu narsa anchadan beri qo'limda edi-da. Buni birdan chiqarsa, mana bitta temani hozir aynan Embrain masalasini bir bitta razmaq bilan ko'rsatadigan bo'lsam, bitta razmaqda ko'rsatadigan bo'lsam, 6 7 8 soat vaqt oladi. Yoki 3 milliard 200 bilan bog'liq faktlar, kamida 5 6 soat. Yoki Abdulvosid, Abdul Ashur, yo buni mana bu yo'birlar bo'yicha 10 12 soat. I mana bu Embrain temasini bir boshladim, chunki hamma faktimni qo'ysam, xabariz bor, bu hammasini beta qiladi-da, spets operatsiya edi, shaxmatni strategiyaydi. Biz buni mana bu maxsus operatsiya qildik. Men aytdimki, buni 5-6 xil gapirtiraman deb. Ana endi buni Telegramda yozishgan yozishmalari bor. Nozim Ergashev o'sha urushib qolgandan keyin buni blok qilgan, bu tozalanmay qolgan ko'tini. Bu Telegramda qop ketgan. Buni hozir sizlarga keyin ko'rsatib beraman. Bitta narsani hozir bitta o'sha Embrain bilan bog'liq rolik qiluvdik, shuni ko'rsatib bor, hali chiqib qo'ymaganman.
Hazır koyu beramen. Assalamu alaikum ve rahmetullah. Xullas bu. Bu Nozim Ergashevga tashlab berilgan audio yozuv hozir boshda ketayotgan, uni ham originalni alohida qo'yib beraman. Bu sun'iy intellekt. Xuddi Facebook o'xshagan, Instagramga o'xshagan platforma. Faqat bunda til o'rgatadi. Shu bilan birga IT texnologiyalarini o'rgatadi. Tilni o'rgatishligiga bir oyga 99 ming so'm pul to'laydi. Bu boshqa odamlarga tashlab berganda o'sha odamlar bilan bo'lgan gaplarini Nozim Ergashevga tashlab berib, mana Nozim aka, mana shu gapimga e'tibor qiling. Nozim aka o'zidan 15 yosh kichkina bolani aka deyapti. Nimaga? Puli borda. Kerak bo'lsa bu dada ham derdi. Mana Nozim aka, men sizni maqtadim, kompaniyani maqtadim, bunday qildim, bunday qildim degan gaplarini ham tashlab bergan. Mana o'zini ovozi. Sun'iy intellektni reklama qilish uchun uchinchi taraf pul tikyapti. Katta miqdorda pul tikkan. Albatta faqat O'zbekiston emas. Kelajakda Turkiya, Hindiston larga ham ishlatadi. Hindistonliklar kelib shartnoma tuzyapti. Ularga ham ingliz tilini o'rgatadi. Kuchli mutaxassislar orqasida programma yozyapti. İşte 300 adam işleyipti orkada. Lekin bitta afrisligi yok. Ben uzun borib tekshirib ko'rdim hammasini. Eshiting. Shu gapni eshitdingiz-a? Hech qanaqa afrisligi yok. Men o'zim borib tekshirib ko'rdim deyapti. Ya'ni Ibrahim bu bormasidan oldin ham bor edi. O'zbekistonda yo'q buni tengi yo'q. Bunga o'xshagan narsa yo'q. Nafaqat O'zbekistonda. Cambridge'dan Steve King degan odam keldi, mutaxassis. Bu bolalar Cambridge universitetidagi professorlarning kitoblarini bu platformaga qo'ymoqchi bo'lgan, ularga yozgan. Yozganda u kelgan, kelib ko'rib, programmani ideal degan. Ideal hatto 5% menga sot degan Cambridge universitetining professori. Sotgani yo'q. Hozir bitta boshqalarga sotyapti. 1%ini 500 mingdan sotyapti. Xabarlaringiz bo'lsa, Makkada turib, bizni xabarimiz yo'q, 500 ming dollarga, 1 million dollarga sotib yuboribdi. Biz bundan bilmaganmiz. Bizni firmamizda aksiyalarini sotgan Nozim degan gapda aytgan edi. Bu bitta odamga hozir audio tashlagan, mana o'zi aytyapti, mana sotyapti. Zo'r deb. Afrisligi yo'q. Haqiqatda kirib o'qisa O'zbekistonda til o'rgatayotgan odamlarning deyarli hammasi biznesida eng kamida 200 ming bo'lmasa 1 milliongacha o'qitadi-da oyiga. Bu ham 30 kun emas. Bu 99 ming bilan o'qitadi. Endi shuni reklamasi uchun tanitish uchun pul tikilyapti. Bitta ishkali yo'q. Reklamasi uchun deyapti. Eshitdingiz-a? Bu reklama qilib bergan bor yo'g'i. Would you like to play computer games? Yes, good idea. Would you like to watch film? No, thank you. I have no free time. Aslında o yanımda ne kadardı? 100 kadardı. İşit turuzlar. Bu işek mi lan? Nozim Ergashevda Telegram sözleşmeleri bu. Assalomu rahmatullohi va barakotuh. Ey mashalloh. Mana shunaqa natijalarni ko'rsa xursand bo'ladi odam. Qilayotgan ishimizdan Alloh taolo o'zi dunyoda ham oxiratda ham ajr mukofotini bersin. Xursand bo'ldim aka. Bu platforma bo'yicha aka deyapti, ko'ryapsizmi Nozimni? Ya'ni salbiy gaplarni gapirganmidi bu bola? Ha, juda g'azab salbiy gaplar gapirib. Bu endi вообще bilmagan bola ekanda. Nozim gapiryapti. Men kutgan edim, ishongan edim, biroz nolagan edim.
Şahane dolayken yıkıp koyuyoruz teşebbü ama. Bitterkenmiş. Bitterken ötürmesin. Yoldan sonra geldi. Nereden biliyorum ben? İmbriyen geçiremez. Bunu olsaydım ben öğrenmesi. İkinci aktivite geldi. Branche. Yani. Bunu anlayacağımız. İkinci mananı. Üçüncü manalı. Mana bu. Dördüncü ise mana bu. Beşinci mana. Altıncı mana. Yedinci. Ahirgisi mana. Mana hali hiç kim ko'rmagan narsani biz ko'rsatib beryapmiz hozir sizlarga. Bu narsa hech qayerda yo'q. Bu Nozim Ergashev bilan Mocha Eshak bir-biriga tashlab turib gaplashgan gaplarini ana o'sini qo'yib beryapman sizlarga. Mana. Hali qiziq gaplar bor. Nozim aka, Nozim aka deb. Mana. Mana to'g'ri. Keyingisi esa mana xuddi shu. Birinchi mana mana buni yozamiz mana bu ikkinchi mana bu uchinchi esa mana bu to'rtinchi mana bu beshinchi mana bu oltinchi mana bu yettinchi mana sakkizinchi mana shu taqdirsangiz bo'laveradi. Mana yozib ko'rsatyapman. Mana to'g'ri chiqdi. Mana bunday chiqadi. Ko'rsatsangiz, uchinchi aktiviti ochilgan bo'ladi. Diqqat bilan kuzatib borasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mashalloh, mana bu kichkina bolani o'zi video qilib o'rgatishligi bu chatga tashlashyapti bunanda. Shularni ham qanaqadir boshiga oxiriga gap qo'shibmi? Reklama qilib qo'yish kerak menimcha, ko'p anaqalarga tarqatsak. Çünkü istememçilik bir şey gerek, bir fikir bilirsin. Boşuna ne kadar aydınladı, bana bizi kılıyatken işimizin neticeleri değildi mi? Bu şuna kadar siz zor bulardı. Özünün avazı. Özü sağlam mısınız? Sağlık yakışı mı? Özü yıkar yapsın aka. Aka, Nazım aka. Yengiliydi. Hem de dinç mi yakışı başka zamanla? Benim Samarkand'daydım. Kesin kesin kurun geldim yani bugün şattan biz inşallah. Bu yengeliği boşa havalı sana da gel. Telefonda mı? Bu... Bunu ben alakı da koyamam. Facebook bulan. Bunu ben koyuyordum oldum bana bu gaplarını. Buna to'liq qo'yaman Telegram bilan Facebookga tushunasizlar keyin. Bozarları var, bu işler yapıp falan dediğinde sen bu bozarı çıkarsın, unutup gitmeden Cencel nimeden boşan gelme ki, sunturamam olacak. Ben kendi turundan sonrasında
o'zlarini olib kelib o'tasan, ikkita patdan tashlab, shuningizni onasini o'zingizni qoling, kimsiz uni ko'rmayman, qo'yib, nomeringni ko'taramiz. Sağ olun. Söz mü sözü? Allah'ım ne mutlaka. Emre'yi sındırıp ki uzunuz kurtaramız deyken. Yani tanım kokuladı. Bozarları var. Bu işler yaşıp kolar dediğinde. Sen bu bozarı çıkarsın. Bitmadan. Oğlum bunun şeriklerini mutit kılıp taşlayın. Yolg'on gapirib, to'xmat qilib, bo'ldi sindi Embrayin, mashinnik, unday bunday qitay degan. Hozir faktlarni qo'yib beraman. Embrayinga meni chaqirib, taklif qilishgan paytida men aytganman, menga 20 ming dollar oyiga va'da qilishgan, boshida. Men aytganman, pul kerak emas menga deganman. Bu proyekt bütün milletini 7 milyon taşkarıda işlep yürüyen milletini til örgütçülükte asallaştırıp bütün dünyada bağrını kotarışlıkta hizmet kıladı mı? Kıladı. Kol vergenimiz. Üç kişimiz. Kol vergenimiz. Bana çünkü hizmet mi? Hizmet. Bu oldu. Menge pul kereymez de gelme. Yani üç kişimiz de yaptık ki uçta blogger. Eşek, Alisher Uzoqov, keyin yana bitta Vayner bola bor ekan. O'sha men Embrayin temasini ko'targandan keyin u bilan choyxonada o'tirib rasm tushgan. Rasmini qo'yuvdi. Ismi ham Donemi, o'sha Doni degan bolalar. Bo'ldi, xizmat qilamiz dedik, Tekinga xizmat qilamiz deb aytdik, deyapti. Tak, darsni tomosha qilasizlar endi, qizig'i boshlanadi. Aleyküm selam, rahmetullahi barakatuhu. Eke, ben aylık soru yaptı. Çıkıp aldım da, bile konuşaydık dedi. Keyin hayalimden çıkıp kaptı. Bugün kayıt hemen, ertelere bir iltimas kılarım ha, ula vakti yakarayımızda. İçtik. Şu moda da kudak kalınız, eke. Uziz tinçme eke, yengiliyle yol mu? Tinçme başka tamadına. İçtik. Keyin onu, anakada, aylık meseleleri de imkan etiz kanak, eke. Eğer imkan bulsa yordamlaştırırsanız yakışı bulardık ya. İştiz ha. O ki aylık masalası da kanakasız, yordam verseniz yakışı bulardı. Aylıkımızda de yaptı. Bu Vladelis Busa. İmbrayın'da tasçılarda, igalardan biri Busa. Aylık nafik. Aylık ola degen Busa bana yukarıda uzun gapını koyuverdik. Biz Tekinga işleyemiz de. Qo'l tashlaganmiz, deyapti. Davsi eshitamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nozim aka, yaxshimisiz? Ha, Nozim aka. Salomatlikmi, yaxshimi? Tinchmi hamma taraflar? O'zingizdan nima yangilik aka? Faqat oylik pul so'raydi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tuzimisiz? Charchamayapsizmi? Men o'zingizni yaxshi bilasizmi? Nuror yangida yo'q aka, o'zingizda? Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aka, yaxshimisiz? Salomatligingiz yaxshimi? Tinchmisizlar? Aka, biror yangilik bo'lmadimi hali aka? Mocha, tilamchi, suka. Ko'ryapsizlar, Nozim aka, aka, yangilik bo'lmadimi? Oylikda yangilik bo'lmadimi? 25-yilda kuni 3 marta, 4 marta telefon qilyapti. 25-iga beramiz deb Nozim yozgan-ku, nasib qilsa 25-iga beramiz oylik aka. Oladigan joyim bor, men sizga ko'rsatib beryapman. Bu chiqyapti. Aka, yangilik bo'lmadimi? Aka, oylikdan yangilik bo'lmadimi? Nozim aka, yaxshimisiz? Nozim aka, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Oylikdan yangilik bo'lmadimi? Qilib yotibdi. Ko'ryapsizlar-a? Gelişi devam etmemiz. Ya aferistlik yok hatta. Aferistlik kılışı için adamlardan katta miqdorda pul undiri olish yok. Sisteme piramida yok. Bu da orkada 300-400'ye yakın adam işle yaptı. Bunlar o şey
IT texnologiya bo'yicha tashkil qilishgan buni. Katta mablag' ketgan. 10 milliondan oshiq pul ketgan bunga. Oh. Eshitdiza 10 milliondan oshiq puli ketgan deyapti Nozimni. Boyvachcha bola, puldor. 10 milyon dolar, 10 milyon dolar Embraer'ga tikken ve yana tikişte devam ediyordu bu platformanı rivojlantirish uchun. Bu birden tikmagan, bunaqa pulu ham yo'q bu hutvachchani. Bu bor yo'g'i reklamchik edi. O'zining gapi, bu oddiy ishchi bu. Mardikor. Pul berib turib reklama qilib berishga chaqirilgan bir muttaham edi. Dalshi devam etamiz. Va haliyam ketyapti. Va haliyam ketyapti. Maqsad o'sha odamlarning ta'limini osonlashtirilsa, kelajakda albatta bu barlamaj foyda ko'radi. Hozirdan 1%ini 500 ming dollarga so'rashyapti hozirdan. Mana. Ya'ni sun'iy intellektni bilgan odam, IT'ni bilgan odam. Brain nomida bitta katta platforma yaratganmiz. O'sha payt. Nozim degan bola bor. Toshkentliklar bo'lsa, tarib bilib qo'yinglar. Makkada bo'layapti bu. Yurtimdan kelib, pul sizlarga taklif qilib, katta pul bor, ish qilamiz desa, aldanmanglar. Bu bola loyihaning ichida biz bilan birga bo'lgan. Nimaga Makkada turib bu Embraer temasi boshlandi. Embraer to'g'risida gapirib qoldi. Chunki Sherali post qo'ydi. Sardor Hanafi, senga katta rahmat. Sen orqali ko'p narsalarni guvohi bo'ldik deb turib, shu Embraer temasini o'sha men qamoqdan chiqib kelgandan keyin boshladim. Men qamoqda paytimda meni xodimlarim, meni bolalarim o'sha Sardorni izidan yurdi. Mana shu yurishi oqibatida juda biz shu paytgacha kirmagan tema Embraer temasini endi ochiqlantirishni boshlaymiz. Hali lekin ochiqlantirmaganman. Ochiqlantiraman. Mocha aeroportga qo'nishi bilan ko'rsatishni boshlayman. Yana keyin bitta ikkita narsa bordi. Men qora merganda nomini aytmadimda. Bitta ikkita xavfli narsalarni ham ko'rsataman deb aytdim. Bu uje Makkada turib sayrashni boshlayapti. Keyin nima bo'lgan? Bizda xabarimiz yo'q. 100% lik aksiyamiz bor Embraer'da. 1%ini 500 ming dollarga sotgan. Yana bittasiga 1 million dollarga sotgan. Bizning programmamizni sotyapti 1 million dollarga. Bizda xabarimiz yo'q. Meni o'zimni 100 ming qarzimda mashinangda. 100 ming mandan qarzi bor o'zida. Bermaga, bermayapti. Qiziqligi hozir shu sho'rqoziga boribdi. O'sha qayerda bir shpingalet bo'lsa, o'sha boryapti. Abrora aybini qidiraman deb. Embraer masalasida Nozim degan bitta sharlatan bor. Bu ham Makkada bo'lyapti. Endi qarzi qolmagan odam yo'q. Hammadan qarz. Uni bunga, buni unga kiydirib, haromdan parhez qilmay nima ish bo'lsa qilgan. Hozir o'sha o'zi mashina qilar. Jakuyga chiqib, Jakuy bilan aloqada hozir. U Nozim. Qisir. Endi farzand ko'rmagan odamlar buni o'zingizlarga olmanglar. Nozimni aynan o'ziga aytyapman. Voy Nozim, qisir. O'sha mahramlaringni ber Jakuyga. Mahramlaringni turmushga ber. Oson bo'ladi, quda bo'lasan. Boja bo'lasan, hech yo'q. Keyin ha deydi odamlar aytadiki, ha bu Nozim deydi bechara qarindoshida buni o'shanga tarafini olyapti deydi. Hozir zapablo, o'zi abijinni bu bo'lgansan sen. Kutib tur. Sen hali sürprizlarni kutib tur. 1%ini 500 ming dollarga sotgan. Yana bittasiga 1 million dollarga sotgan. Bizning programmamizni sotyapti 1 million dollarga. Bizning xabarimiz yo'q. Kelib ko'rib, programmani ideal degan. Bitta odamga maqtayapti bu. Ideal. Xabarim yo'q deb turdi-ku Makkada turib. 5% menga sot degan. Cambridge universitetining professori. Sotgani yo'q, hozir bitta boshqalarga sotyapti. 1%ini 500 mingdan sotyapti. Bu ta'firlik yo'q. Ha, kutib tur. Sen hali sürprizlarni kutib tur. Va yaqinda 15 ga bilet yo'q ekan, 16 ga ham yo'q, 17 ga bilet bor ekan. Inshaalloh 17-chiga bilet oldim.
Buradan Toshkentda. Zolim nima edi? Va o'shay li g'ayri mavdi'ihi. Siz qilmagan narsani qilding deb tuhmat qilyaptimi? Zolim bo'ladi bular. Kecha bir narsa to'g'risida gapirgan edik. Qisqaroq bir bildirish aytib qo'yay. E'tibor qilgan bo'lsangiz, Makkada turib bir gap gapirdi. Senga surprizim bor dedi. 17 chisla kuni bu kelyapti. Nozimni ustidan 17 chisla kuni ariza tashkillashtirib tashlanayapti. Bu surprizi mana shu edi. Men hozir tugasin, keyin buni gurungini beraman. Tuhmat kampaniyasini uyushtirayotganlar jamoasida o'zini millioner ko'rsatib, shu man bilan tanishgandan keyin minus aferistlik yo'q, hatto aferistlik qilish uchun odamlardan katta miqdorda pul undirib olish yo'q. Sistema piramida yo'q. Bu yerda orqada 300-400 ga yaqin odam ishlayapti. Ular o'sha IT texnologiya bo'yicha tashkil qilishgan buni tashkil qilib ketgan 10 million dollar. Mana tashkil qilishgan ular odamlar 10 million dollardan oshiq puli ketgan, ya'ni ularni oshiq pul ketgan bunga. Va hali ham ketyapti. Maqsad o'sha odamlarni ta'limini osonlashtirilsa, kelajakda albatta bu barlomish foyda ko'radi. Hozirdan 1%ini 500 ming dollarga so'rashyapti hozirdan. Ya'ni sun'iy intellektni bilgan odam, IT'ni bilgan odam. Millioner bo'lib qolganligini yig'lab, odamlarga o'zini oppoq ko'rsatayotgan Nozim kecha olib kirib ketishgandi. Kechami oldingi kunimi? O'sha bir kishidan qarzi borligi uchun ko'pchilikdan qarzi bor. Kimdir shuni pulini to'lash uchun yozgan, olish uchun. Kimdir? Endi bugun katta ehtimol bilan qo'yib yuborgan degan gapni eshityapmiz. Nima deydi? Islom dinidan odamlarni eng ko'p nafratlantirgan shaxslarning ichida bu birinchi o'rinda. Shunga yomon ko'raman buni. Alloh buni xor qilsin, yana ham xor qilsin, yana ham xor. Nozim Ergashevga kimdir unaqa ana bu audio zapis tashlagan. Mana bu narsalarni eshitgandan keyin bu jinoiy ish qo'zg'atildi, mashinnik pul deb ketgan ekan deb turib mana efirdan keyin. Men bunga insof tilamayman. Insof juda ham qimmat narsa. O'g'illaringizga o'sib kunsin, yaxshi odamlar bo'lsin, qizlaringiz ham axlo ayollaringiz bilan tinch yashang, iloyim. Mana tilagim shu aka. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Nozim aka yaxshimisiz? Nozim aka. Yaxshimi? Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat, rahmat Nozim aka. O'zingizni ehtiyot qiling, yaxshi davolab oling. Shayx yaxshimisiz, tudingizda? Ko'rdingizmi? Nozim aka yaxshimisiz? Nozim aka yaxshimisiz? Shayx yaxshimisiz? Dada devormabsan-da. Mocha! Nimaga dada demayapsan? Har oy 15 ming, 20 ming dollar pul bergan senga. Ko'tmacha? Iflos? Mana isbot dalilini qo'yib berdim. O'zini ovozi, o'zini gapi bilan. Yolg'onmi? Telegram anonsda yozishganlarni bu hozir o'chira olmaydi. Nimaga? Nozim blok qo'ygan, ikkinchi tomon blok bo'lgandan keyin kira olmaydi ham, o'chira olmaydi. Lekin qolgan shu narsa Telegramda. Men hozir men aytganman-ku, 10dan 1, 20dan 1larini ko'rsatayapman. Nimaga bu fortishka qilib turib, qo'limdan chiqib qochib ketmasligi uchun. Shayx yaxshimisiz deyaptimi? Kerak bo'lsa dada ham deydi. Mana Nozim aka, Nozim aka. Nozim aka bu yotibdi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. To'g'rimi? Xullas bu sun'iy intellekt. Hozir o'sha joyga xuddi Facebookga o'xshagan, Instagramga bo'lib qolar. Oldingi kunimi? Nozim aka, Nozim aka. Nozim aka bu yotibdi. Mana qo'yib beraman hozir. Kimdir shuni? Qayta qo'yib berayin shuni. Hozir Nozim, Nozim, Nozim deyapti-ku. Nozim aka bo'yotibdi bu.
Nazım aka. Nima deydi? Hozir ham qaytarib qo'yaman shu joyini. Nazım aka degan joyini. Dinidan odamlarni eng ko'p nafratlantirgan shaxslarning ichida bu birinchi o'rinda. Shunga yomon ko'raman buni. Alloh buni xor qilsin, yana ham xor qilsin, yana ham xor qilsin. Men bunga insof tilamayman. Insof juda ham qimmat narsa. O'g'illaringiz aka o'sib unsin, yaxshi odam bo'lsin, qizlaringiz ham ahli ayollaringiz bilan tinch yashang, iloyim. Mana tilagim shu aka. Endi eshiting. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nozim aka, yaxshimisiz? Salomatligingiz yaxshimi? Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat, rahmat Nozim aka. O'zingiz ehtiyot qiling, yaxshi davolab oling. Shayx, yaxshimisiz? Tuzimizda. Yana qanaqa isbot dalil qo'yib beray, u ko'rmurdlar. Unitozing firibgar, mashinnik, maraz ekanligini isbotlaydigan nima? Mana o'zini ovozi. Yo'q, o'zimda ovozim emas. Shantaj, montaj desa men boshqa narsani ham qo'yib beraman hali. Boshqa narsani ham. Endi bu yerda hozir nimaga bu Embrayim bilan eshak o'rtasida janjal boshlangan. Bu kelgan, bunga aytishga mana shu ta'lim tizimini xudoga shukr rivojlantirish uchun qisqa muddat ichida chet tillarni o'zlashtirish uchun o'ylab topilgan programma. Agar buni o'zlashtirib olsa, mana Rossiyada yuribdi, Koreyada yuribdi yoki boshqa joylarda yuribdi-da til bilmaydi. Til bilmaganda hisobidan ular qiynaladi. Bor yo'g'i 99 ming so'm oyiga hisobiga qisqa muddatda xohlagan tilni o'zlashtirish anonsi bor. Mana bitta bolacha programma qanday ishlashini bitta misol tariqasida keltirib bergan. Bo'ldi, ta'lim uchun ekan, bizga boshlada pul kerak emas deydi. Keyin platforma ishini boshlaydi. Odamlar gupur kelyapti, pul kelgandan keyin yer taqsir shayxim. Shuncha paytdan beri biz unga yo reklam qilyotimiz. To'g'ri, endi xalq uchun, millat uchun da, lekin bizda sekundimiz, haliki soat u minutimiz yaqqa tursin deydi. Bizda sekundimiz pul deydi. Endi bersangiz yaxshi bo'laydi deydi. Lekin tekin reklama qilib berish bo'yicha bu o'zini qo'li bilan yozib bergan anonsi bor. Men o'tgan safar qo'yuvdim. Men prosta hali imzosini qo'yuvdim, mana bu ovozlarini qo'yganim yo'q edim. Bu ovozlar, bu anonslar menda o'zi sentyabrda o'zi cho'ntagimda edi. Mochani bir gapi bor, hech narsasi yo'q, agar bo'lganda birdan chiqarib yuborardi deydi-ku, yo'q. Bu zapslar sentyabrda bo'lgan. Sentyabrda. O'sha men oldin ham aytdim, mana bu Mu'minaning onasi, xolalari, dadasi kelgan paytda janjal bo'ldi, o'sha yerda o'sha Xusrof bilan kim? Sardor Fayziyev, ijtimoiy tarmoqda Sardor Hanafi deb o'ziga nom qo'yib olgan bola e'tiborimizni tortgan va ikkalasini orqasidan 24 soat yurgan bizni bolalar. Ana shu yurgan paytimizda men ungacha men Embrayimga qiziqqanim yo'q edim. Ikki ko'chada bo'lgan suhbatini masofadan turib olayapmiz. Keyin men Nozimning oldiga borganman. Nozim ko'rib qotib qolgan meni. Okay, yaxshimisiz dedim. Ha, yaxshi. Nima gap bo'lyapti aka? Embray va siz atrofingizda. Yo'q, normal. Hammasi joyida, hammasi joyida. Yo'q. Mana bu nima edi deb turib Sardor bilan Nozimni o'zaro suhbatlashganini qo'yib beryapman. Nozim tinda yo'q bo'lgan. Qaydan buni xabariz bor bu guringdan deb. Ko'chada bo'lgan guring bor edi-ku. Ana shundan keyin men hammasini bilishimni aytib, qisqasi barcha materialni men qo'lidan olganman. Endi dalishga ketamiz. Ko'rsatdim-a? Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Aka, men o'zim safarga chiqib ketib qoldim-da, birga ko'rishaylik dedi. Keyin xayolimdan ham chiqib qoldi. Bugun qaytaman, ertalaga bir iltimos qilib ko'raman, ular vaqtiga qaraymiz-da. Uchrashuv muddati xudo xolasa. Stop, hali ungacha vaqt bor ekan. Endi bular keyin pul talab qiladi. Buring tugatib qo'yay.
pul bo'ldi mayli deydi. 15 mingdan Alisher Uzoqovga 15 ming eshakka 15 ming o'sha Doni degan bolaga har oy ana qilishni boshlaydi. O'rtada odam ko'payib ketgandan platformada nosozliklar chiqishini oldini olish uchun aka deydi, vaqt bo'lmasa vaqtincha to'xtatamiz deydi. To'xtatamiz deydi, platformani qayta ishlab chiqish kerak deydi. Pul kelib turibdi-ku, bular uy kallanga o'yda men to'xtatasan oqib turgan daryoni, nimaga suvini qurdasan to'xtamaydi deydi. Aka to'xtatishga yo'q, to'xtamaydi, davay gazini bos. Aka programmani qilsang qilaver, no lekin bizdan o'rimiz ketaveradi. Shotchigimiz. Platformani nozim to'xtatayapti. Ну что чикита япты. Ишламаган ойлигига ҳам 3 ой, 4 ой, 5 ой, 6 ой, 7 ой бўлиб кетгандан кейин булар сўрашни бошлаяпти. Пул берасан деяпти. Мен ўтган сафар қўйиб бердим уни исботини. Ока, ишлагани йўқ-ку, йўқ, хўп, ишламаган, но лекин айтиб қўйгансан-у, айтиб қўйган. Мужик, мужик сказал, мужик сделал деган гап бор кўчада. Endi gapiga javob bersa bo'ldi, o'sha bitta gapini ushlab olyapti, nozimni davay beradi, tamom. Agar bermaydigan bo'lsa, ana hozir sizga bitta narsani qo'yib beraman. Ustoz Abror Muxtor Ali telegrami. Bu ana uni Sardor Hanafiyni telegramiga bu abrashga tashlab berayapti-da, agar pulni bermaydigan bo'lsa mana bu narsani chiqarib yuboraman deyapti. O'qing qilishadi va hatto uni davlat miqyosidagi barcha maktablar uchun qo'llanma sifatida qo'llashga loyiq ekanini aytib, uning ustida qayta jonlantirish ishlarini fidoyi, vatanparvar insonlar amalga oshirmoqchi edi. Ammo Nozimning qusib tashlagan qusqisi Imrayinning taqdiriga salbiy ta'sir qildi va amaliyot to'xtadi. Shunday ekan bu borada vaziyatni ochiqlab qo'yishni lozim deb bildim. Menga hozir ham millat manfaati uchun hamkorlik taklif qilinsa hech ikkilanmay unga bosh qo'shaman. Nozim esa menga oylik sifatida o'zi va'da qilgan mablag'ini berishini, uning kirdikorlari haqida indamay turishimni iltimos qilyapti. Yo'q, Nozimning kirdikorlari Embrain kabi go'zal proyektni cho'ktirdi. Nimaga bu Embrainni hali ham maqtayapti? Bular Embrainni sindirib turib, Nozimdan o'sha 200, 300, 500 million dollarlik proyektni Nozimga muammo qilib turib, ichki ishlarga tiqib, yo mana bu shartni qabul qilasan, mayli hay 500 ming ketgandir, 600 ming ketgandir ichlaringga oylik berasanda, mana o'zingga borana 1 million, borana 1.5 million dollar deb turib, bitta 2 million berib turib, bu mana bu o'zaro suhbatda ham boyagi Gastinsani egasi bilan gaplashyapti-ku. Ana shunda mana o'zimiz sotib olib, o'zimiz olib turib, o'zimiz uni ko'taramiz, oldin Embrayndan o'qilamiz degan gapini men zug'ini qo'yib berdim. Nozimning kirdikorlari Embrayn kabi go'zal proyektni cho'ktirdi. Undan ommani ogoh qilish vazifamiz. Bu borada Alisher Uzoqov kabi do'stlarimiz ham hali munosabatini bildiradi va mening gaplarimni ular ham tasdiqlaydi. Hurmat bilan Tezak Mulla Sumbul Baqlajoniy. Hali chiqarmagan. Sardor olib kelyapti-da, agar pulni bermaydigan bo'lsangiz, mana bu narsani ustoz qo'yib yuborar ekan. Ana u kanal, bu kanal Telegram yulduzlariga, boshqasiga qo'yib yuboradi deb turib vumagat qilyapti. Cho'chikka qo'yyapti. Okey, telefoningiz o'chu. Telegramdan zvuk o'taylayapti. Aloqaga chiqmayapsiz. Bo'ladiganmi, bo'lmaydiganmi, shuni aytvoring bo'ldi. Mana ham jalam zayb bo'lib ketdim-ku. Okey. Xabarız bo'lsa, eshak bir marta borib so'radi Sardor. Lekin so'rama deb aytganman, deyapti-ku. Zaybal qilib tashlagan. Kuniga 3 marta, 4 marta. Alisher Uzoqovga aytishyapti, sen shunaqa ana undan lichkaga mana narsani yozasan, deyapti. Biz uni Nozimga ko'rsatamiz, deyapti. Diqqat bilan qarang. Bugun aytadigan gaplarim bor sizlarga deb Alisher Uzoqov ili TikTokda, ili ana unda Instagramda ana u qoldirayapti. Nima ekan deb Sardor javob bergan. Embrayin, to'xtang-ey, rostdan
Dushanbagacha kutaylik, ustoz ham kutamiz deyotdilar. Alisher uzoq bilan yozishgan. Xo'p. Isbot sifatida yana mana ko'rsatamiz mana Alisher Uzoqov janoblari. Ko'rdingiz ha? Xo'p. O'ke telefoningiz o'chu. Aloqaga chiqmayapsiz. Bo'ladiganmi, bo'lmaydiganmi, shuni e'tiboring bo'ldi, men ham jalab zayba bo'lib ketdim-ku. Yo, o'ke, men to'g'risi chiqanaqanaqam yo'q, dushanbiligi ham darsi esimda yo'q edi. Men hozir institutga kirganman. Institut o'qiyapman. Abror aka ham Alisham bu yerda telefon qilib tinchlikmi deganmanda, telefon qilishyapti. Ansam nima bo'ldi? Ishlamagan oyliklariga pul so'ralyapti. Ne kadar etmem ha? Telefon o şu, bilmedim sen. Ben bunu kordizme bop dedi, ben oraya kop koydum telefonu. Okey, sabırlıyla kalan vakti şimdi ağam. Bir hafta otup gitti, yetken sonra güzden ağızı. Düşen mi dedi, biliyorsun. Keyin düşen mi böyle, ben bana ağızı. Bugün hem bunu yaptı da olsun. Ağız ben, okey, bu nasıl diyor muyum ben de? Bilmem dedi. Ben ne hava olmayı, ben kolumdan keyiyenle kıldım. Ağız ben ahirmette bir saat aldım, yaklaştım. Bir telefonu kop koydum. Endi bilmadim okey endi. Lazım aka men endi bilmadim endi. Yozi 2-3 kun ertaga ekan, indiga ekan deb endi aytolmayman men okey. Lazım aka to'g'ri tushuning. Nadnyakh deganingiz bir oydan keyin ham bo'lishi mumkin-da. Hozir bitta so'rovga aytingda, mana menmi payt oxirgi o'zingiz aniq yozib ayting, mana menmi payt. Bo'ldi, mana shu kuni beraman. O'sha kundan o'tsa bo'ldi, okey. Boshqa hech kim bilan gaplashib o'tirmanglar. Xohlaganlaringizni qabulinglar deng, bo'ldi. O'sha kuni bir ro'y telefon qilaman men. Bo'lmasa bo'ldi, boshqa gaplashib o'tirmaymiz, chiqaraman. Ya'ni mana u chotka TV-ga buni men isbotini qo'yib beruvdim. Chotka TV ham mana unga intervyu berdi. Telegram yulduzlariga ushlab turibdi hammasi, boshqa degan. Ashiq, assalomu alaykum. Hormasizlar. Tinchman, sog'-salomat, yaxshi yuribsizmi? Nima bo'ldi, Nozimboy? Yigitimiz jimib qoldilar yana. Chetrosda intervyu beraveramanmi deymanda. Ya'ni ishlamagan oylariga pul talab qilyapti, vimagat qilyapti. Firibgarlik yo'li bilan. Makkaga borgan dabba. Men shuncha aytamanki, mocha eshakni dinga aloqasi yoki mana internet zvezda bo'lgan diniy show biznes vakillari. Hozir moda bo'ldi. Solixon domilla bilan umraga boring, ustoz mocha bilan umraga boring. Ishmat bilan ana umraga boring, Toshmat bilan umraga boring, biz bilan umraga boring. Bu yoki bular bilan umraga borsangiz, shu jannat ke konkretni tushasiz. Bular orqali jannat kadastr qilingan sofirlar. Qo'yib beryapmanmi? Mana o'zini ovozlari bilan qo'yib beryapman. O'zini ovozlari bilan qo'yib beryapman. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Aka, men o'zim safarga chiqib ketib qoldim-da, billa ko'rishaylik dedi. Keyin xayolimdan ham chiqib qopti. Bugun qaytaman, ertalaga bir iltimos qilaman, ular vaqtiga qaraymiz-da. Uchrashuv bo'ladi, xudo xohlasa. Aka deyapti. O'zingiz tinchmi aka? Yangiliklar yo'qmi? Aka. Boshqa tomondan. Keyin anaqada oylik masalalarida imkoniyatingiz qanaqa aka? Ko'ryapsiz-a, oylik masalasida bu ana ta'sischiyamiz firmaga vobshe hech kim emas bu. Firmaga vobshe hech kim emas. Hech kim emas. Prosta reklamchi edi bular. Agar imkon bo'lsa yordamlashtirsangiz yaxshi bo'lardi, aka. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nozim aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Salomatlikla yaxshimi, tinchmi hamma taraflar? O'zingizda nima yangiliklar aka? Oylik so'rayapti bu, oylik. Aka qachon berasiz? Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tuzimisiz, charchamayapsizmi?
O'sha 25-chi chislo kuni so'rayapti. 4 marta tashlagan. Aka, o'zingizda? Yangilik yo'qmi? Yangilik yo'qmi? Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aka, yaxshimisiz? Salomatligingiz yaxshimi? Tinchmisizlar? Aka, biror yangilik bo'lmadimi hali aka? Aka, aka, yangilik bo'lmadimi? Pul bering, oylik bering, aka. Nozim aka. Mana o'zini ovozi. O'zini ovozi. To'xmatmi? Ekspertizaga berdiraman. Agar to'xmat deydigan bo'lsa, xuddi o'zini imzo chekkan varag'ini ko'rsatganimda ko'ti varvarak o'lib ketuvdi-ku, da, yozganmiz, chizganmiz bunaqasiga aylantirmoqchi bo'ldi. Mana o'zini ovozi. Ya'ni embrayinga 1 gram buni aloqasi yo'qligini men keltirib beryapman. 1 gram ishlagan bo'lsa, mana 15 ming dollar, ya'ni 150 million oyiga 10 minut 15 minut vaqillagani uchun. Mana Al-Hadayani maqsadi 15 ming dollar Sardor bunga olib bergan. Sardorni o'zini og'zi bilan anoq berdik. Haqiqatan bu Al-Hadayani maqtab chiqdi. Rustam ham maqtagan, ana Yusuf degan domillasi ham maqtagan, Fozil Xo'jaga to'xmat qilgan. Men shuning uchun aytamanki, dindor masta bular. Dindi biznesga aylantirib olgan shaytonlar, dajjol mana shular bo'ladi. Rustam yetimni haqini yeyishdan qo'rqmagan, mana bu haromi. Mana o'zini gapi o'zini anolari bilan qo'yib beryapman. Yo'q denglar. Mana yozuvlari bilan. Mana kimdan kelyapti bu yozuv? Mana kimdan kelyapti bu yozuv? Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Aka, men o'zim safarga chiqib ketib qoldim-da. Ko'ryapsizmi? Aka deyapti. Nozim aka. Oylikdan qandaysiz? Oylik bermaysizmi? O 25 kuni beraman degan. O'sha 25 kuni 4 marta chiqyapti. Aka, yangilik bormi? Aka, yangilik bormi? Mana. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nozim aka, yaxshimisiz? Chaqchaqlayapsizmi? Salomatliklar yaxshimi? Tinch Muhammad taraflar. O'zingizdan nima yangilik aka? Pulni so'rayapti. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tuzimisiz? Chaqchaqlayapsizmi? O'zingiz yaxshimisizlar? Biror yangilik yo'qmi aka o'zingizda? Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aka, yaxshimisiz? Salomatliklaringiz yaxshimi? Tinchmisizlar? Aka, biror yangilik bo'lmadimi hali aka? 25 kuni abdaqa qilib 4 marta chiqqan. Pul bering deb. 4 marta shayxim deb o'rayapti. Shayxim degan joylari bor. Ya'ni yana u narsani bugun ertalabgacha qo'yib boraman. Embrayim bo'yicha mana bu valdiradi, boshqa qildi. Maqsad nima? O'sha juda katta pul borligini bu kalamushlar bilib qolib turib, o'sha u tepadagi mana akaxonlari bilan qo'rqitib, mana bozorda qanday olib qo'ydi. Xuddi shunday qilib turib, bu Embrayimni ham bu olib qo'ymoqchi bo'lgan. Embrayimni ham olib qo'ymoqchi bo'layapti. Mana Nozim ichkariga kirdi-ku, bu Makkada turib, bu haromi Makkada turib, senga surprizim bor deydi. Va surpriz bu kelishi bilan ariza tushayapti. Nozimni uyiga kelishyapti. Men bu narsalarni ko'rsatib qo'yib berdim. Hali men qo'yaman desam, yana bir dunyo narsam bor Embrayim bo'yicha. Mocha. Validonlarni ko'proq shimi? Xo'p, Embrayim bo'yicha mana shu. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Shayx, yaxshimisiz? Tuzingizda? Qarang. Ovsga keldik. Shotamiz. Diqqat bilan eshiting. Nozimni va aka deganiga mayli, shayx deb o'rayapti. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Shayx, yaxshimisiz? Tuzingizda? Ovsga keldik. 25 kuni kechga kelyapti-da shayx deyapti, u shayx. Keldik, taqsirim deyapti. Bundan ortiq yana qanday isbot, dalil, fakt qo'yib berayin? Mocha. Yana qanaqa isbot, dalil qo'yib berayin? Qanaqa? Aytinglar qani? O'zini ovozi. Ana endi
Qora mergan. Qora mergan deyam, men bu deb aytuvdim. Abrashka qora mergan. Qora mergan bilan bog'liq holatni aytdim, qora mergan. Boya uchun Sardorda gapidan boshladik. Qora mergan deb mana. Ana chorni tochka nima edi deb so'ragan paytimda aqling yetmagan narsaga aralashmagin. Bo'ldi, o'shani chiqarib yubordim. Bularni kallasi qaynab qoldi. Bu ham boya strategiya bo'lib ketdi. Mana bu maxsus operatsiya bo'ldi-da. Qora mergan bu tezak mullani, galboy mullani 27 marta maqtab post qo'yganiga bular taqsir shayxim mabodo o'sha qora mergan o'zingiz emasmi desa, ha qora mergan ham men, Schwarzenegger ham men, Terminator ham men, agent 007 ham men deydim. Nozim shuni eshitib qolib turib, Sheraliga qora mergan shu bo'lsa kerak deb aytgan, Sherali yo'q, qora mergan aniq shu deb turib ana qilyapti. Men Komil Allamjonovni ana o'qiganmishman, prezidentni qizini ana o'qigan Komil Allamjonov bilan aloqam bor-ku deb makkillatib tashlagandi, bilasizlarmi? Men bor yo'g'i shunday uchinishda chiqarib qo'yaman-da, men tomosha qilaman, qani qanaqa reaksiya qiladi. Endi qora mergan bo'yicha hozir aga sherda aniq bilaman, davlat xavfsizlik xizmatining xodimlari ham bor, prokuratura ham bor, prokurorlar ham bor, meni bilishim bo'yicha ichki ishlar vazirligini katta-katta amaldorlari ham bor. Qora mergan bu ekanligini bitta isbotini qo'yaman. Xo'p. Oldin bitta rasmni ko'rsatib olayin. Mana Abror Muxtor Ali. 2018-2020 asmlar tashlangan. Ibrohimovich tayinlangan, mana Jumanazar deb. Mana bu bilsangiz, mana bu G'olib akami deb bu. Bu ham men ana o'sha shamamman. Abrashka kutingni yirtaman deb chiqdim. Men hozir mana buni ham qo'yib beraman. Mana tashlagan bitta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta, 8ta narsa tashlayapti Abrashka. Endi qarab turinglar. Nimani sizlarga qo'yib beraman. Diqqat bilan eshitamiz. Tomosha qilamiz. Bu Abrashkani o'sha Telegramdagi yozishmasini video qilib chiqarib oldik bizlar. Ana profili. Ko'ryapsizlar-a, profili. Abrashkani profili. Uni men hali Telegramda ham qo'yaman. I Facebookda ham qo'yaman. Mana tomosha qiling. I mana bu narsaga e'tibor qilib turasizlar. Nimaligini keyin ko'rsataman. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Yaxshimisiz? Xo'p, yana bitta fikr paydo bo'lyapti. Platformani ocharkanmiz, o'zimizni axborot maydonimiz bo'lish kerak. Kun.uz, Daryo.uz, boshqa Telegram kanallari, barchalari mavjudlar ishlab turaversin, lekin o'zimizni bitta maydonni yasashimiz kerak. Qanaqadir bir 50 ta yoki 100 ta jurnalistni bitta joyga to'plab, nomini qo'yib, maydonni egallashimiz kerak. Bizning informatsiyalarimizni o'sha joyda anaqa qilamiz. Eshiting. Bizni anaqamizni tarqatamiz. Diqqat bilan eshiting. Har doim 24 soatlik onlayn axborot xabarlar berib turadigan, xuddi Euronews'ga o'xshagan, keyin dolzarb mana Abrashga tashlayapti. Bayaqda Nozim yozayapti. Endi qarang, mana bu yozuvni qarang, qora mergandan tashlandi. Qora mergandan 3ta narsa tashlab beryapti, 4ta narsa tashlayapti. Qora mergandan Abrashga tashlayapti. Bu hozir nimaga mana o'chirildi degani, yaqinda qora mergan yo'qolib qoldi-ku. Postlarni o'chirdi, post mavjud emas deyapti, no, lekin qora mergan qolib ketyapti. Abrashka qora mergandan, mana hozir bu yerda Daryo uz, Kun uz, radio, televideniyani sindirib, Abrashka Viz mediani egallamoqchi bo'lgan va xalqqa bu qanday tushuntirsa, o'shanday qabul qilish sistemasini mana Imrayinga qo'shib, buni Nozimni puli hisobidan
mana bu media qilib turib, medianing tepasiga turmoqchi bo'lgan. Bu paka qimillab tursin deyapdi. O'sha Daryo o'zam, Kun o'zam, radio, televideniya, no, lekin biz mana nima qilishimiz kerak? Hozir men davomini qo'yib beraman. Просто men sizlarni mana Qora Merganga mana e'tiborlaringizni olmoqchiman. Mana Qora Mergan, ya'ni bu Abrashkadan kelgan. Chesloni qarang, 23 iyul 2021 yil. 2021 yil tashlab beryapti Qora Mergan bo'yicha narsani. Masalalarni beradigan, keyin butun masalan O'zbekiston bo'yicha kelajakda butun dunyo bo'yicha yuradigan jurnalistimizlarni ham tayyorlash kerak. Eshitdik. Bularga juda katta pul ketmaydi, bular o'zini o'zi qoplaydi. O'zi bilasiz-ku, mana axborotda reklama, boshqa narsalar bor. Shuni ham paralel qilishimiz kerak. Ertaga Kunuzga, Daryo uzga, falonchi pistonchiga, televideniyaga bizning ishimiz tushmaydi o'sha. Ular bizga keladigan qilishimiz kerak. O'zimizning axborot markazimiz. Eshityapsizlar? Men bir fikrda bordirasiz-da ham. Bo'lsa shuni jonlantirish kerak. Imkoniyatimiz bor hozir. Tarta olamiz ki hammani. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Mana Qora Mergan. Mana o'zining profili. Mana tashlagan video. Endi mana bu narsaga e'tibor qilasizlar. Men buni hozir buni ham tashlayman. AQSh SRU, SRU xizmati neshtatni josusi Komil Allamjonov va uning kuratori Agneshka. E'tibor qiling. Qora Merganda pechati yo'q. Ya'ni Qora Mergan bu tayyor ana original anonsini tashlayaptida. Keyin men buni rasmini ko'rsataman. Hozir buni videoni ko'raylik. Mana pastda Abror Muxtor Ali yozilgan. 23/07/2021 yil. Ko'rdingiz-a? Men o'zimga o'tkazib olyapman-da, o'sha videoga olgan holda mana. 2/may 2022 yilda telefon qilyapti oxirgi marta. Abrashka 2/may kuni, ya'ni janjal boshlangan paytlar. Ey, mana bunga qarang endi. LGBT rangli inqilob. Bu ham Qora Merganga chiqqan. Qarang, Qora Mergan pechati yo'q. Ko'ryapsizlar, Qora Merganda pechati yo'q. Bu original variant. Mana bu ham Qora Merganda chiqqan. Ko'ryapsizlar? Mana Qirg'iziston prezidenti o'zini mana vaksinani qildi. Bizda prezidentlar bunaqa qila olmaydi, boshqa qila olmaydi, duh yo'q, boshqa yo'q deb aytayapti. Aytayapti. Keyin mana bu 8 ta videoning ichida mana bu kim ismi adashmasam G'olib aka edi-da mana. G'olib akani men shamanman, mocha seni chiqqan joyingga tiqaman, eshak deydi-ku. Bu ustidan kulayapti. Maqsadni olijonobligini belgilash kerak edi. Ya'ni mana mayda qahat. Telegram yulduzlari. Yangi Jumanazar paydo bo'libdi deb. Maqsadingizga erisha olmaysizlar, chunki bu dunyo nihoyatda xavfli dunyo. Siz agar bitta muttaham bo'laman desanglar, albatta sizdan battar muttaham topiladi. Yangi Jumanazar paydo bo'libdi. Telegram yulduzlari. Sirib beradiganlar o'xshaydi. Shuning uchun odam ichki olijonobligini oshirsa, shu aytadi-yu. Mana qarang. Telegram yulduzlari rasmiy kanalidan. U Sardorda bir gap bordi. Telegram yulduzi kim? Alishdikimi? Kimniki deydi. Luboy narsani bunaqasiga aylantira oladi. Uni odami million bo'lib yotibdi-ku degan. Ko'ryapsiz-a? Mana yozishgani. Binan soxta xot. Xo'p. Ko'rdingiz-a? Mana o'sha rasm.
qarang endi. AQSh siru xizmati neshtatni josusi Komil Allamjonov va uning kuratori Agneshka aftidan siruning muvaffaqiyatli amaliyotidan so'ng bayram qilib istalik uchun suratga tushishgan. Pastdagi yozuvni ko'ramiz. Suratga tushishgan. Abror Muxtor Ali 23.07.21 2021 yil 23 число kuni tashlab beryapti. 23 iyul kuni. E'tibor qiling, qora merganda pechati yo'q, bu original. Bu original. Xuddi shu narsa keyin qora merganda chiqdi. Abror Muxtor Ali g'ilay mergan. Bu senga ikkinchi isbotim. Shu qora mergan sen ekanligingni isboti. Bu yo'q, shantaj, montaj deydigan bo'lsang, texnika hozir rivojlanib ketgan. Buni sen qilgan yoki sen qilmaganingni isboti 2 karra 2 4 isbot qilinadi. 2 karra 2 4. Sevara qilaysan. Mana bunday ishlash kerak, ko'rsatish kerak. Men sizlarga aytganman, detektiv bilan hazillashmanglar deb. Detektiv garangni olib, jaketi desa, ha, tentakman deb ketaveradi. Tentakda deb. Qo'yib berdikmi? Qora mergan abror ekanini yana bitta mana isboti. Isbot dalili bilan. Bu Komil Allamjonovni sazoyi qilgan prezident qizi Saida Mirziyoyevani, agar dadasi prezident bo'lmaganda Qo'qonda shalavasi bo'lib ketadi. Nima men uni Telegram kanalimda va Facebookda men buni o'sha skrinlarini qo'yib berganman. Mana bu hozirgi qo'ygan Komil Allamjonov bilan Agneshka degan jurnalistni postlarini ham adashmasam qo'yganman. Yerda qora merganni pechati bor tepasida. Mana bunda original. Ming o'chirib tashlaganing bilan Telegram boshqa uni vastanovit qilish hozirgi texnika zamonida 2 karra 2 4. 2 karra 2 4. Ana endi hurmatli O'zbekistondagi payg'ambar qo'shtirnoq ichidagi shayxlar shayxi abroriy dinining asoschisi iPhone mazhabining egasi Abrora Oy. Sen Nikita Oy deding, mana Nikita maka, mana men senga aytayapman, Abrora Oy yozib ber ustimdan. Savol. Xoyillik nechi puldan bo'layapti? Abrora Oy. Prezident qizini haqorat qilish. Prezident administratsiyasi xodimi Komil Allamjonovni haqorat qilib sazoyi qilib tashlash nechi puldan bo'layapti? Isbot dalilim mana. Bachchag'ar. Mana sizlarga isbot, mana sizlarga dalil, mana sizlarga televizor, mana sizlarga kiriyodirg'on mashina. Mana sizlarga detektivni ishlash prinsipi qanaqaligini kak bitta bugun bitta master class ko'rsatdim da. Qarsaklar deydi-ku. Ana shunaqa gaplar og'aynilar. Embrayim bo'yicha ana to'liq ochiqlantirdim. O'xold. 732 kishi ekan efirda. Buni iloji boricha mana shu efirimni tarqatsizlar og'aynilar. Butun xalq ko'rsin. YouTube kanallari iloji boricha maksimum tarqatsizlar. Mana isbotlar, dalillar, faktlar o'zini ovozi bilan
o'zini ovozi bilan, o'zini videolari bilan, isbot, dalil, faktlari bilan qo'yib beryapman. Bu gir-gir qildi. Kamil Allamjonov bilan meni aloqam bo'lishi mumkin. Men unaqa gaplarni aytmayman. Kallang joydami? Jaku degan o'sha bu makkillab qoluvdi. Iloji boricha yaqin kunlarda nasib bo'lsa, men Kamil Allamjonov janoblari bilan ham ko'rishaman, nasib bo'lsa, mocha so'rab ko'raman. Seni taniydimi yo'qmi? Qanaqa aloqalaring bor? Agar seni aloqang bo'lganda edi, yo yoniga chimamasa 100 metr yaqinlashgan bo'lganingda edi, sen video rasm qilib avf avf qilib tashlagan bo'lading. Men sen bilan Kamil Allamjonovni birga tushgan rasmini topolmadim. Lekin Kamil Allamjonov Nozim Ergashev bilan bitta mahallada katta bo'lgan. Mana hozir men sizga bitta o'zini gapini qo'yib berdim, ha, o'zini gapi mediani egallash bo'yicha. Mediani egallab Kun.uz, Daryo.uz, televideniya, radio hamma narsani ana qilib tashlab turib, mediani egallash va bu xohlagan narsani qo'yadigan bo'lsa, xalq mana shunday qabul qilish kerak edi. Ana shunday qabul qilish kerak xalq. Xalq mana shunday qabul qilish kerak. Ya'ni bu aytgan narsani bu aytganday qabul qilinish kerak edi media orqali. Media orqali qabul qilinishi kerak. Edi. Bir tane sana qo'yib beraman yana. Açsada. Yani ki o'tgan kuni bitta Odil ustoz Hamidov degandi jinnixonaga yotgani. Mana bitta video qo'yib berdim. Yo'q, shuni ham birular YouTube uchun ko'rsatib o'tib ketayin. YouTube uchun bitta narsani ko'rsatib o'tib ketaman. Kelganmi siz u kishidan ustozni oling, ilmlarini oling, xizmatlarini oling, hikmatlarini oling. Agar Abror Muhtoriy nomlarimizga o'xshaganda yana 9 ta bo'lsa bor, 10 kishi bo'lsa bor, juda zo'r bo'lardi. Ahli sunnani himoya qila oladigan har bir soniyasini ilmga bag'ishlab, bor olganini hammasini berishga bor g'ayratni beradigan domlalarimizdan yana 10 ta bo'lsa bor, afsuski yo'q. Duo qiling Alloh taolo sonlarini ko'paytirsin. Sonlarni ko'p o'zi bittasini arangana qilyotibman bu dalbandi. Mana shuni mana jinnixonaga yotganini isboti. Hamidov Odil. 86-yil. Значился, shu shuchisa 2011-dan shizofreniya diagnozi bilan, mana shizofreniya diagnozi bilan 2019-gacha uchotda turgan. Ya'ni hozir sayragan. Mana shu narsani men qo'yayapman. Xo'p, bu men Telegram kanalim. Bu narsani qo'yishim bilan men shunda bir gap aytdimki, yana mana bu unitozlaring mocha eshagim 3 marta jinnixonaga yotganini xuddi shunday pechati, shtamplari bor deganimdan keyin kecha bu tentak mana bu gapni valdirab chiqdi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni zaharlashdi. Vafot etishlari zahar oqibatida bo'lgan. Zahar. Yahudiya ayolni zaharini zaharlab bergan go'shini bitta chaynaganlar. Shunda ikki xil rivoyat bor. Jabroil kelib turib, tashang go'shini degan, boshqa rivoyatda go'sh gapirgan. Yemang meni degan. Zaharlanganman. Qo'yganlar. Qo'yganlar, lekin o'shani ta'mi o'tgan, ozgina ta'mi o'tgan, shuni bemorligi dunyodan o'tishlariga sabab bo'lgan. Yo'llarda bitta sahoba bor edi. O'tishlab turib yutgan o'sha zahar bo'lgan. Rasululloh zaharlanganlar.
Uhud cengide urup çilerini sindirgen. Resulullah'ın çilerini sindirgen. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yaşagen vatallardan haydergen, kuhurgenler. Mekke'den kuhurgenler. Taif'e bargenlerde toşboran kılgenler. Toşboran, yoşbolalar masara kılıp. Hudde köçedeki cinnini masara kılgenler. Sindirgen Resulullah'ın masara kılgenler. Hayatları şu tarzda öttü. Odamlar, müşrikler Kabe'nin aşrafı okşagen. Odamlar peygamberimizin üstlerinden külüp şiirler yoluşardı. Masara kılgenler. Demek az gene umurda, az gene hayatta asıl maksat ne iken Allah'ın razılığını tapış. Allah'ın razılığına kadar yürürseniz imtihan kopaya uğradı. Çünkü Allah özünü yakış görgen bendesini köprağa bel alışını haklıydı. Köprağa baha alışını haklıydı. Şunun için köprağa savallıydı. Bu şey savallar imtihanlar. Hayatının kaidesi şu. Hayatının asliyeti şu. Dinç tatu indemezsen. Yok. İslam düşmanları tamamından mezhara kılınışımız gerek. Bu cinnimi bile değiliş gerek. Biz şimdi yaşayışımız gerek ki Abdullah bin Mesud'a dediler. Sahabelerinin hayatını görseyler, bunlar cinni mi kendi boylar deyiler. Sahabeler sılarının hayatını görse, bunlar Müslüman mı kendi boylar deyiler. Umurda mahiyeti şu. İtibar kılıyap size, bu ne megavab var yaptı hazır, uzaktan tergerlik görü yaptı. Ben bu şey keçe post koydum. Adıl Hamidip degen koştumdan uçudaki ahlı ilim. 8 yıl cinni xonada ruhiy kasalliklar dispanserida uchotda turgan va mana bu mocha eshak unitozlaring deyam 99-yil, 2001-yil, 2004-yil cinni xonada yotganini xuddi mana bu Odil Hamidovnikidek pichatishdan bu isbot dalilda bu fakt bu kutmurdlar. Video deganda faqat videoni yo unitozlaringni Abdul Vosif bilan yoki Abdul Ashur bilan yoki Shohruh Yosif bilan bitis qilganlarni o'ziga u fakt yoki isbot deyilmaydi. Mana bu ham pechat shtampi isbot dalil fakt deyiladi. Mana shu narsani qo'yaman hali vaqt kelib. Lekin ungacha mana bu qo'shmachilik qilganini oldin bir tomonga surib olamiz. U narsalarga keyin o'taman navbati bilan deganimdan keyin mana bu qadam tashlanyapti. Jinni bo'ladigan bo'lsa, payg'ambarimiz ham mana shunaqa sazoyi qilingan, sahobalarni ham jinni deyishgan deb turib, bu maraz, bu haromi o'zini payg'ambarimizga va sahobalariga tenglashtirayapti. Hayvon. Payg'ambarimiz ham, sahobalar ham birovni firmasini tortib olmagan, birovga zulm qilmagan, senga o'xshab 24 soat ichida 21 sutkada 25 soatlab tuhmat bilan kun kechirmagan hayvon. Yana qanaqa ko'rmurdlar, qanaqa isbot, qanaqa dalil qo'yib berayin? Qanaqa isbot, qanaqa dalil qo'yib berayin senlarga? Men nimadir ko'rsataman deyudimda. Nimanidir ko'rsataman degan edim. Keyin buni YouTube kanali Amerikaga ulanganini isbotini qo'yib beruvdim. YouTube'dakilar uchun bitta master class o'taylik. Mana yaxshilab ko'rasizlar, YouTube. Abror Muxtor Aliyevni 2023-02-05 mana shu oxirgi oydagi o'sha prosmotrdan topgan pullari u Amerikaga ulangan. Mana ko'rib qo'yinglar. Mana tepasida mana Abror Muxtor Aliyev yozilyapti, og'aynlar. Mana prosmotri uni biz probet qildik. Mana chislolari, videolarini qo'ygani, nechta odam ko'rgani va qancha pul topgani oxirgi oylarda, yanvar, fevral oyida. Men shuning uchun aytganmanki, unitozlaringni mazhabi iPhone, aqidasi dollar deb. Mana isboti, mana dalili. Keyin buni anonsi tushib ketdi hozir. P
transmotorları tushib ketgan. Keyin mana to'dalanib kellaring degan narsa bor aytardi-ku. Bu ham o'zini gapi emas. Buni Rajab Tayyip Erdoğan aytgan 2016 yılda isbotini qo'yib beraman. Mana to'dalanib kellaring so'zini muallifi topildi. Todalanıp gelirlerim diye. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Rabbimin izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Bu milletin ne kadar olmayacaklar? O şey bana oradan yıllar otur. Bir tamamdan işi, bir tamamdan hızbi, bir tamamdan salafi, bir tamamdan ateist, bir tamamdan sayı okşayan şallaka siyasatçılar todalanıp gelirlerim. Küçmenim yetmiyor. Bir kılgap yapıyor yapsalar. Tak, Shohratjon Olimov aka musulmonligingizni dalil qilib bering. Ko'r murdlar sizni ateist deyapti. Endi mocha aytayapti. Bu aytganda o'sha mediada nimani taklif qilsangiz, nimani yedirsangiz, o'shani qabul qiladi. Men oldin ham aytganman, alhamdulillah musulmonman. Dadam ishon, ayam ishon. Bobom ishon, momom ishonlar. Endi mana bu kutvachani gapi bilan men ateist bo'lib qolmayman. Yoki deist bo'lib qolmayman, yoki boshqa narsa bo'lib qolmayman. Ey, meni iymonimga bitta ikkita kutmurib qaravulmassanlar. Kutunani qisib o'zingni bilib yuraverlaring. Hop. Ha, keyin mana bu kirib ketdi ichkariga. O'zbek xalqi ham, o'zbek davlati ham kerak emas. Menga o'zbek degan nom ham kerak emas. Menga musulmonman degan nomim kerak. Musulmonlar xalqi degan. Bo'ldi, bu kutvachcha ichkariga. Hozir buni telefon tekshirilyapti. Va mana bu efirdagi gap-so'zlar lingvistik ekspertiza qilinyapti. Agar ki ana bo'ladigan bo'lsa, tasdiqini topadigan bo'lsa 244 bilan. Ha, keyin mana bu hozirgi gapni qilay, meni ateist deyapti yoki kofir deyapti yoki boshqa deyapti-ku. Buni bitta gapini mana YouTube uchun qo'yib beray. O'zi quloq. Chunki josuslik kitoblari bor. Masalan, har bir davlatning xavfsizlik tashkilotlari bor. O'sha tashkilotlarni 2-3 kursida o'tiladigan fan bor. Siz bir jamoada o'tirar ekansiz, o'zingizni quloq ekaningizni sezdirmaslik uchun albatta kimnidir quloq deyishingiz kerak. Birinchi bo'lib siz aytishingiz kerak. Siz falonchi quloq deb odamlarga gapni tarqatib qo'ysangiz, butun jamoaning fikri unga qaraladi, siz omonda qolasiz. Birinchi bo'lib siz aytishingiz kerak. Siz falonchi quloq deb odamlarga gapni tarqatib qo'ysangiz, butun jamoaning fikri unga qaraladi, siz omonda qolasiz. Birinchi bo'lib siz aytishingiz kerak. Siz falonchi quloq deb odamlarga gapni tarqatib qo'ysangiz, butun jamoaning fikri unga qaraladi, siz omonda qolasiz. Birinchi bo'lib siz aytishingiz kerak. Siz falonchi quloq deb odamlarga gapni tarqatib qo'ysangiz, butun jamoaning fikri unga qaraladi, siz omonda qolasiz. Ya'ni boyagi yuqorida kimdir savol berdi. Sizni musulmonlik ana u mocha ateist dedi, ko'rmurdlar sizni ateist deb yuritganiga mana bu ateist deyapti. O'zi chunki buni o'zi umuman ateist ham emas, boshqa ham emas. Bu shayton, bu iblis. Iblis ham buni qilayotgan ishlariga hujjat qilib o'tiradi. Voy bilet deydi. Tavba qildim, astag'firulloh. Shuning uchun ham mana bu yerda Zilola Xalilova degan yozyapti, LGBT LGBT deyapti-ku, u LGBT, bu LGBT, bu LGBT, mana u LGBT, bu ateist, hammasi o'zi. O'zidan boyagini gumonni soqit qilish uchun, soqit qilish uchun bu qolganlarni shunday deyapti.
ateist de yaptı, LGBT de yaptı. Mana isbotı, dalili, faktları oki boshqa narsalari bilan keltirib ko'rsatib berayapmiz. Mochaya mana u yerda sen meni men post qo'yganman, memlar qilib. Sen quloqsan. Mocha quloq. Ko'p odamlarni ni galoboy. Qo'lingizga qalam olib yozib qo'ying. Ocha Galoboy. Mana bitta xurshid boyagi jar-jar qilayotgan xurshid mana shu gazlaga tabletkani urdirib, hali tekshirishdan bo'lsin. Mana bu ikkinchi xurshid. U yonida yurgan bachcha. 3 milliard 200 bo'yicha. Keyin bitta o'sha paytlab video qilib YouTube uchun qo'yib beray. Musiqasini. Men oldin ham aytganman, mana shu internet zvezda. Men mana e'tiqodim bo'yicha aytdim. Iymon keltirganman, alhamdulloh musulmonman. Lekin mana bular, men oldin bitta narsani qo'yib beray. Mana bular nima qildi? Oldin o'zlarini ilohiylashtirdi. Hammasini mana shu kutvachalarda hammasini tur firmasi bor. Mana umra safari. Isoqjon domilla bilan umraga boring. Mana Odiljon domilla bilan umraga boramizmi? Hammasini o'zini tur firmasi bor. Sardor domilla bilan umraga ziyoratga borishni xohlaysizmi? Murojaat uchun telefonlar mana. Mana Rustam mashinniklik supurish. Bu bilan umraga borishni xohlaysizmi? Ustoz Solixon domla bilan Makkada birga bo'ling. Jo'nab ketish sanasi 24 noyabr. Ustoz Solixon domla bilan Makkaga boring va jannat kalitlarini qo'lga kiriting. Ma'rufxon domla Hafizulloh boshchiligida umra safari. Telefonlar. Rustamjon domla. Aytgancha ro'zani Haramiy Sharifda tutmoqchi bo'lsangiz, birga boramiz. Va jannat bizniki. Ustoz Abror Muxtar Ali bilan Makkaga boring. Jo'nab ketishsana shu. Ustoz bilan borsangiz kelganmas, siz o'kishidan ustod nomi, ilmlarini oling. Hasanatlarini oling, hikmatlarini oling. Ustodlarini oling. Agar Abror Muxtar Ali nomlarimiz o'chganda, ya'ni kut bo'lsa ham, kutligiga e'tibor qilmang, ilmlarini olinglar. Kutmurtlar. Kutligini hali sifat rosa qo'yaman. Shunchasi mana qo'yib kelyapman navbat bilan. Mana anovi unitoz odil domlalaringga aytyapti. Amallarga ana o'qimang, ilmlarni oling. Mayli kut bo'lsa ham, kut ham odamda deyapti. Mana bu domlachalarga qarshiman. Mana bu narsa qo'yib berdim-ku.
Hammasi mana shu tur firma, mana risolani ham, mana bu haromi tumshug'ini tiqqan. Qolgan firmalar hammasi mana shunday bitta hozir eng zo'r narsa dindan soqqa qilish. Mana hozir Ramazon oyiga narxni maksimum ko'targan. Ramazon oyida mana bu kutpurishlar bilan borsangiz umraga 7 hajni ana o'siga to'g'ri keladi. Faqat bular bilan, bular aytgan firma orqali, bular bilan birga yonma-yon borsangizgina jannat sizniki, 7 haj amalini olgan bo'ladi. Mana shu qilyapti hozir bu marazlar. Men mana shu narsaga qarshiman. Men mana shu narsaga qarshiman. Bu bir. Xo'p, keyin bitta Ibrohim Muvahhid degan kutvatcha paydo bo'lgan yana. Mana Fozil Xo'jaga o'xshagan yigitlarni boshiga yetgan mana shu Ibrohim Muvahhidga o'xshagan dalba yo'qlar bo'ladi. Meni mana mochani ham kofir debdi. Mana men hozir o'zimda musulmon ekanligimda men qayta-qayta anoq qilganman da bu kutvachalarga emas. Mana bu ham anoq qilgan o'zini dinini. Bularga bu kishida Ibrohim shirin gapiradi, qiroat bilan gapiradi. Odob bilan gapiradi, mochadan farqli bo'laroq. Bu yaratilgan obrazda qachon Ibrohimni sizlar yuzini ko'rgansizlar? Ibrohim Muvahhidni yuzini ko'rgansizlarmi? Kimligini bilasizlarmi? Bunday o'ylab ko'ringlar-da. Erkak bo'lsa yuzini ko'rsatib gapirsin, jirg'ijit qilayotgan bashara. Yuzini qo'yib gapirsin, ey, kutvatcha Ibrohim. Yo'q Ibrohim, sen meni kofir debsan-da, kutingga qarab bolashdingmi? Sen meni kofir deganing uchun Ibrohim Muvahhid, onangni sikay. Men o'zi bugun so'kinmayman deyodim. Meni kofir degan uchun onangni sikay Ibrohim Muvahhid. Qalay? Haromlar. O'zingcha bilib egallab olgansan islom dinini. Egasisizlar. Qolganlar gapirishi mumkin emas. Qolganlar mumkin taqiq. Mocha gapirish kerak, Ibrohim gapirish kerak, yana 4-5 ta dalban gapirish kerak. Bo'ldi, qolganlarga atmen. Mana bular ahli ilm. Bular jannatni egalari. Bular do'zaxni qarovullari. Xohlagan odamini tiqadi, yoqmaganini, unga qarshi chiqqan odamni do'zaxi deydi, kofir deydi. Oh, mashalloh, voy Ibrohim opa, zo'r ekansiz siz desa, unga yoqdi, boya Mogambada, Mogambada bo'ling deydi-ku, deydiz. Bo'ldi Ibrohim davolay, siz jannatniki, jannatsizniki birodar, nimaga Ibrohim Muvahhidni maqtadingiz? Ana shu Fozil Xo'ja ham mana bu kutga qarshi chiqaman deb turib, Ibrohimga chiqdi, unga, bunga chiqdi, ular bunga ham har xil va taqiqlangan narsalarni tashladi. Men ham o'sha mana shu savol oldin ham chiqqan paytida alhamdulloh musulmonman deganimdan keyin menga ham chiqdi o'sha vahobiysi ham Hizb-i Tahriri ham boshqasi ham alhamdulloh musulmon ekansiz, okasiz, rijolsiz bosing. Endi mana qonuniy tomonini qo'yingda, siz ras islom dinini himoya qilayotgan bo'lsangiz, yo mana bulardan himoya qilayotgan bo'lsangiz, mana bu tomoniga e'tibor qiling. Mana bu oyatni bu bunday bular men dinni yana unga tortmoqchi bo'ldi. Galla fekan o'g'lar. Shu Ibrohimga o'xshaganlar. Men bu tomonda ushlaydigan bo'lsam bu tomonda ushlaydigan bo'lsam bo'ldi 244 ta 159 shundagina bo'ynimga olaman. Shundagina bo'ynimga olaman bu kutvachalarni yo'lidan ketganimda men qonunni ushlab o'tiribman. Qonun tomonlama. Mana hozir qora mergan bo'yicha buni 165, 168 firibgarlik anovlarini men qonun asosida, qonuniyatlarga asoslangan holda ko'rsatib beryapman. Shuning uchun har kimni, har bir boyagi yuzi vijir-vijir bo'lgan dabbalarni gapini ham olaverish kerak emas. Yuzini ochib gapirsin. Ey Ibrohim kutvatcha, senga emas. Seniki emas. Islom dinining qarovuli xo'jayini yo'q, o'zi sen emassan, haromi. Yana bir marta meni adresimga gap bo'ladi. Mana abrashkadan battar kutdan battar qilib tashlayman kutvatcha. Birinchi va oxirgi marta aytayapman. Yoki hype-layp qilmoqchi bo'lib turib, PR qilmoqchi bo'ladiganligini sezsam ham, uningni sikib qo'yaman. Mana onadan ketyapman.
Sen ham so'rab ololmaysan ana kutlachiga o'xshab. Bular mana bu fake yaratib olyapti-da, u PR bo'lyapti. Abdurahmon moshi, poshi qiladi, o'kishi domla taqsir. Mana bu yerda siz bunday degansiz, o'kishi muloyim, chiroyli. Bu kishi va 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 va. Mana kutmurda u ras mana ikkiga bo'linib oladi. Bitta Zafar aga degan qarshilik bitta kutmurd bor. Yoshirincha kelib turib, mochan toshog'ini o'qalaydi. Uy ustoz zo'rsiz gap yo'q. Pismayi borib turib Ibrohimga boradi. Aka, gap yo'q, siz haqiqiy rijolsiz. Sekin borib Mubashir domlaga o'tadi. Undan o'tib soqqa o'tadi. Fitna, dadasi ichki ishlarda ishlagan qarshida. Zafar aga degan bitta kutmurd bor, radikal. Hali bundan ham vaqti kelib shug'ullanaman. Mana bularni yig'ishtirib olayim. Yaxshigina shotaloq otyapti bu bachcha ham. Harakatlarida 244 bor. Dadasi ichki ishlarda ishlagan. İşten haydalib ketgan. Shuni alamida butun O'zbekistonliklarda alami bor. Tolibon kelsa, rijollar kelsa, prokuraturani, milisani, ismini, kallasini olib oloxonaga belab taylasa, bu Zafar aga, Zafar hajami, Zafar aga deganlari maza qiladi. Hali sellar bilan ham shug'ullaniladi. Shuncha ko'tanaklarni ichkariga olishyapti-ku. Shu gaplar, og'aynilar. Hamma ko'rgan narsalaringiz ham haqiqat bo'lavermaydi. Mocha aytgan boshqaga mana o'zini gapi, o'zini so'zi, o'zini basharasi bilan o'zini yozuvlari bilan qo'yib beryapman. Mana bu isbot, dalil, fakt deyiladi. Kutmurtlar buni ko'rishni xohlamayaptimi? Muammo ulardiki. Men majbur emasman. Men majbur emasman. Zafar aga degan profil yana shaytonlaysan, chiqqan joyinga tiqib qo'yaman. Seni ism, familiyang, kimsan, nimasan, men seni bilishimni bilasan-a kutvatcha. Profiliga tulkini rasmini o'zicha bu kishi ayyor. Lubboyanolardan o'tib keta oladi. Chiqqan joyinga tikkalay tiqib qo'yaman. Uni tozingda tiqib o'rayapman. Sen kutvatchalar kimsan? Uni tozingda chiqqan joyiga tiqib o'rayapman. Sen kutvatchalar kimsanlar? Ha? Shuma. Ba'zi birovlarga sekin-sekin shu ana qilib qo'yayapman, o'zini yig'ishtirib olsa yig'ishtirib oldi, bo'lmasa. Keyin mana u Facebook'da Samarqandlik bloger Shohruh G'iyosov degan mana unga men Telegram'da bitta ikkita Facebook'da ham post qoldirayapman, u basharangni ko'rsat. Mochani toshog'iga cho'qingan bloger Shohruh G'iyosov, seni Jolonakaga ko'rsataylik, o'sha Shohruhmisan yo boshqa Shohruhmisan, mana bu ham sen emas degan. Shuna o'lsam qutulaman, men o'lishimni xohlayapsizmi? Nima yana o'qilasman? Sevaman ko'man. Sevaman. Mana shu sen emasmisan? Mochani sevib qo'ygan Shohruh G'iyosov, samarqandlik bloger jigit. Shunaqa gaplar og'aynilar. Ha, keyin mana uni ham ko'rsatay. Sheralini anonsi bilan mana mocha eshakni promotorlari tushib ketdi pastga qarab. YouTube'dagi biznesini ham sindirdik buni. Voy, yaxshigina pul qilib o'tiruvdi. Mana yaxshilab ko'ringlar, voy bachalar. Mana keyin bu YouTube tushib ketdi. Bu bitta narsa qildi. Facebook'da profilni qanaqa qilishim, buni boyagi kutmurdlari hindistonliklarga, boshqa chet elliklarga, mana firma anovlar bo'lagi marketingchi odamlarga drujba tashlab turib 5000 kishilik drujba bo'lgan. Mocha efir qilayotgan paytda podritsa qiladi. Haligi marketingchilarda 500 ming 1 millionlab o'zini podpischiga borib Facebook anonda Facebook'da ular boyagi metka qilgandan keyin xohlaysam yo'qmi u bir kirib ko'radi-da. Hindistonliklar kirib ko'radi. Shuni hisobida mochanib ana olsa Facebook'da 10 ming, 15 ming, 20 ming bo'lib qolyapti. Kutmurdlar podelitsa qilyapti. Dilmurod degan millaymi, kallaymi degan boshqasi 5 ming zaman o'zi bor. Ichlar o'sha buni dahshat boyagi Atyobunni kutmurtlarni profilini ko'ringlar-da, chet elliklar, ayniqsa hindistonliklar bor. Mana bu yerda ham mana qilyapti bular.
bir grup gediydi mi? Kıtvetçeler. Yani şu gap. Uzun ben bugün doğrusu sukun meymen diyordum. Uşa İbrahim muahhit degen bitta kutvetçi o'zini o salkam payg'ambar salkam avliyo mana shu mochaga o'xshab bu ham boyagi azabochinni kirishasi ketgan dalban biladi. Hamma kofir bu kishi haqiqiy rijol. Ey qotaqvosh dalba yo'q. Basharangni ko'rsat. Gapirmoqchimisan men haqimda? Mana men o'zimni yuzim, o'zimni ism familiyam, o'zimni profilimda mana o'zim chiqayapman. Betinge bıcır bıcır koyduk, çiğillemeden nah koy. Çıkkınca o yenge tık koyamam. Kütvetçe, suke. Eğer yine bir martı meni adresim gene okulasa, ona yenge rahmin kesin. Meni bir tintagim tutsa, menge farkı yok ki. Uzige İbrahim muvahhit de bana koyuyorken, profilçe, YouTube'da ya kayda bana Facebook'da yem çiğille görürsen. Onangga rahmin kelsin, mochaning onasini qanday shataloq ottirgan bo'lsam, seniki ham shunday bo'ladi. Mochani qanday izdivatsa qilib turib, anaqa komediya uni rolga qilib tashlaydigan bo'lsam, seniki xuy, mochaniki xuyna bo'lib qoladi. Kerakmi? Seni ham kutdan battar qilib tashlash. Aqling esa tortishib tur. Qolganlaring ham, Zafar Hajja, keyinroq Putinga qul bo'lma degani yo'qolib qolyapti, boshqa-boshqa aniq qilyaptimi bular? Shunchangina olib kiryapmizmi? Ana unda yozayotganlaring, so'kayotganlaring, haqorat qilayotganlaring odamlarni fake profil ochib olib turib, topolmaydi deb o'ylama. Texnika zamonida yashayapsanlar, dalba yo'qlar. So'kkaning, boshqa qilganing, meni boyagi videolar qilib, meni adresimga haqorat qilganlar. Uzr aniqlab bo'lmadi deysan. U davomda sen kimsan, qayerdasan, qaysi telefon raqamdan kirgansan, u telefon kimdi, nomida, pelengatsiya orqali o'sha paytda sen qayerda o'tirgansan, telefon kimning qo'lida, kim ishlatgan? Sen shoshmay tur hali hammang. Ey, kutvachalar ey. Innamasa shayton laysan bilet. Ibrohim aytasan, uni ham ishak. Aytayapmanki, bu yasama dushman yaratgan. Mana o'sha boshida men guring beryapman sizlarga. Men mana bu Abramov topda yo'q edim. Bu marazning o'zi, ikki yil oldin onangni so'kkanim, bu esida qolib ketgan. O'shanga 11-chi qilib tiqyapti meni. Men ana o'sha ko'rsatib berdim. Sherali Komilov degan profil yana turkcha harf bilan yozilgan. Bir oydan oshiq vaqt internetga kirmagan deyapti. Men kirmaymanmi? Bir oydan ortiqa? Men bir oydan ortiq internetga kirmaymanmi? Ana ona isbotini qo'ydim. Mana shuni yana ko'rsatay endi. Mana shu Abror stop guruhpasi bu Abrordan o'zidan olingan. Mana Sherali Komilov profili. Kim inglizchani bilsa, bir oydan oshiq vaqt kirmagan. Mana bular nedavno, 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 nedavno. E mana bu Anvar Nazir degan onlayn. Qolganlari hammasi nedavno kirgan. Sherali Komilov profili bir oydan oshiq bo'lgan internetga kirmaganiga mana. Meni ism familiyam turkcha anonda yozilgan. Turk harflari bilan. Mana sanaqa shay qilib bunaqa yozilgan. Men ana uni bunaqa ana qilinmaydi. Sahran qilinmaydi. Nima qildim? Mocha o'zidan o'sha bir marta so'kkanimda alamini olib turib mana o'qimoqchi bo'ldi. Shu bahona. Yil mana bu ko'rinmutlariga chiyillatib yopishtirib, shu bilan do'xta olmoqchi bo'lgan. Mana bitta sheralarning o'zi, bu mochayu, burpasi yo'q qolgan, mana kutvetcha dindi niqob qo'ygan tivarlarning mazasini qochirib yotibdi.
tentagimni qo'zitma. Menga to'qmat qilgani o'sha meni qonimni qaynatgan. Buni to'qmatchiligini 100 marta isbot. Mana hozir embrion bo'yicha ham buni to'qmatchi ekanini men isbotini qilib berdim. Mana o'zaro suhbatida nima degan, odamlarga nima deyapti? Ey, mana bu jamoasiga, kut jamoasiga nima deyapti? Kut jamoasiga mana bunday tushuntiryapti. Chokka kirimdan kimligini bilaman. Keyin gaplashamiz bular bilan. Mana kut jamoasiga. Mana bu LGBTmi bo'ldi, LGBT. Mana bu ateizm bo'ldi, ateist. Chunki siz aytsangiz, siz omonda qolaman, o'zini gapini qo'yib beryapman. Mana bu analiz, dilar razmishlikni qilish uchun ey ko'rmurutlar. Sekular odamlar aqli joyida. Mana senlar uchun. Ey kutni yonida turma, kutni orqasini himoya qilaman deb turma. Ey aqling yetmagan narsaga aralashma. Men boshida ham aytdim, o'tgan kuni ham aytdim. Men qanaqa o'yin o'ynayotganimda hali yetti uxlab tushunga kirgan yo'q. Shunaqanga yonib ketasan bilay. Ana xurshiding. Meni o'ldirmoqchi, so'ymoqchi, siyib tashlamoqchi bo'lgan bachchangni ustulari siydik bo'yotdi hozir. Nima uchun bilmayman. Lekin kiyimlardan siydikidi kelyapti. Soqol yo'q. O'zi e'lanib turib soqolni olibdi. Menga soqol xalaqit qilyapti deb. Din bilan o'ynashma. Ey, har xil kutni gapiga quloq solma. Ana kitob. Ana hadislar. Ana Qur'on. Mana bunaqa maklerlar Soliga o'xshagan, Isoqqa o'xshagan, At-Termiziga o'xshagan, Abrorga o'xshagan maklerlar kerak emas o'rtamizda. Alloh bilan bizni o'rtamizda makler kerak emas. Bu mening fikrim. Hech qanaqa bular ustozam emas, boshqa ham emas. Dinni yoqib olgan firibgar ekanligini mana o'zlarining gaplari, harakatlari, ovozlari, videolari, rasmlari va hujjatlari bilan qo'yib beryapman. Mana bu narsa isbot dalil deyiladi. Bu birorta isboti yo'q, birorta dalili yo'q degan gapiga men kundalang ham qo'yganman, eniga ham qo'yganman, bo'yiga ham qo'yganman. Buni gapirgan gapi haq bo'lib qolavermaydi. E'tiqodim bo'yicha meni e'tiqodim bilan ishlaringiz bo'lmasin, ko'rmurutlar. Senlarga emas, men ateistligim yoki musulmonligimni aniqlaydigan. Senlarda radar yoshiga o'xshagan narsa yo'q. Qo'yasan abu ateist yo buddist, bu do'zaxi, bu jannati. Sen qayerdan bilasan? Kim ertaga nima bo'lishini qiyomatda? Hayvon, o'zingda e'tiqodingni bil. Bolangni qara, bola chaqangga qara, ota-onangga qara. Bitta kutni orqasidan tudang bilan ko'tib ketasan, aytib qo'yayin. Tudang bilan. Chiyillab qolasan, chiyillab orasan. Mana Xurshid Nodirov deganing chiyillab vardi. Vakajon, men Sherlakka unday demaganman. Sherlakka mujik. Sherlakka mana kecha hali Sherlakka hech narsa qilgani yo'q. Sherlakka yozgani ham yo'q, chizgani ham yo'q. 3 marta ushlaymiz dedik, qochib ketdi. Ay, Kutvachcha keyin yana bitta gap gapiribdi. Sherali Komilov parik kiyib yuradi deb. Ey, Kutvachcha, meni ko'chada parik kiyib yurganimni isbotini, videosini o'zing aytganday, faqat video degandan olib tushunasan-ku. Videosini yoki rasmini qo'yasanda mana bu meni gapimni isbotim. Mana parik kiyib yuribdi ekan deb qo'ymasang, onangni tirillatib zino qilgan bo'lasan. O'sha o'zing aytgandek hadislarda keltirilishi bo'yicha. Mochagi shak. Tezak mulla, gey mulla. Onang bilan zino qilishni yig'ishtir, yaxshi narsa emas, bu insest bo'lib qoladi. E mana bunga keyin hangra. Embrion bo'yicha chirilloding. Yaxshi bir tadbirkorni harom nafsing yo'lida rasvoy olam qilding, yana to'qmat qilib yuribsan. Seni to'qmatchi ekaningni, embrionga aloqang yo'q ekanini mana o'zingning gaping bilan yana isbot qilib berdim. Sheralning ma'lumotlarini hammasi sahih, tekshirilgan, isbot qilingan ma'lumot, ya'ni o'zingni gaping bilan isbot qilib qo'yaman mana bunday. Mana shunaqa isbot qilib qo'yadi Sherali va uni detektivchilari. Sen oddiy reklamchi edi.
Oddiy reklamchi keting. Tekinga ishlayman, xalq uchun ekan, millat uchun ekan. PR bo'lsin, obro' bo'lsin, qanday qarasang pul bo'layapti. Uy, bilat, dedinglar. O'ka pul berasiz. Qancha? 15 ming dollar. Uy, bilat. A bizni stavkamiz shuda. Bitta alxa degan bitta gapirib qo'yganimizga 15 ming olganmiz. Ha, sizga mana bir oyga qilyapmiz. Ishlamagan. Nolika shotchik ketyapti-da, berishingizga nima gap? Qilib qo'ygansiz-ku, oyiga 15 ming deb boshida. Mujik ko'cha bo'yicha gapga turish kerak, men Kutinskiyman. Sen Kutinskiysan, pidaras. Sen Kutinskiysan. Hali risola bo'yicha hali sassig'ing chiqadi. Men bugun prosta qora mergan kim ekanini mana isbotini qo'yib berdim. Qora mergan Abror Muxtor Ali va uni komandasi Xusrav Sardorda aloqasi yo'q chunki bu o'zini o'sha gapida ham bu nima edi u chorni tuchga qora mergan deganda aralashma degan. Men hozir bitta yana bittagina isbotini qo'yyapman qora mergan u ekanligini. Keling yana bir marta qora mergan u ekanligini men buni hali Telegramga ham anonga ham qo'yaman. Mana bitta isboti. Mana Komil Allamjonov Agneshka. AQSh SRO xizmati neshtatni josusi Komil Allamjonov va uning kuratori Agneshka aftadan SRO'ning muvaffaqiyatli amaliyotidan so'ng bayram qilib Instagram suratga tushishgan. Pastagini ko'ring. Abror Muxtor Ali 23/07/21. Qora merganni metkasini topib beringlar. Qani bormi yo'qmi? Qora merganni tagida ana qo'yish kerak. Mana bu yerda pastda Abror Muxtor Ali turibdi. Chunki u post 12. Qora merganga kanaliga joylagan paytida qora mergan paydo bo'ladi. Mana bu narsani qora mergan chiqarganini sizlar ko'pchiliklaringiz ko'rgansizlar. Bu Alisher Uzoqov bilan bo'lgan hodi ana u voqea. Mana Abror Muxtor Ali bilan Nozim o'sha ana o'rtasidagi Telegramini bizlar kovlab turib videoga olganmiz. Mana ko'ringlar o'zini profili. Mana anovlari bilan. Mana o'sha videolari, mana ko'ryapsizlar-a? Mana Komil Allamjonov o'sha mana post o'sha qora merganga chiqqan posti. Mana bu ham qora mergan. Mana bu Telegram yulduzlarida. Mana qarang. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Yaxshimisiz? I bu kun o'z daryovozni sindirmoqchi bo'lgani paydo bo'lyapti. Platformani ocharkanmiz, o'zimizni axborot maydonimiz bo'lish kerak. Maydon deganlamoqchi bu. Daryo o'z. Boshqa Telegram kanallari barchalari mavjudlar ishlab turaversin, lekin o'zimizni bitta maydonni yasashimiz kerak. Mana ko'ryapsiz-a? Qanaqadir bir 50 ta yoki 100 ta jurnalistni bir joyga to'plab, nomini qo'yib, maydonni egallashimiz kerak. Diqqat bilan eshiting. Informatsiyalarimizni o'sha joyda anaqa qilamiz. O'zimizni anaqamizni tarqatamiz. Har doim 24 soatlik onlayn axborot xabarlar berib turadigan, xuddi Euronews'ga o'xshagan, keyin dolzarb masalalarni beradigan, keyin butun masalan O'zbekiston bo'yicha kelajakda butun dunyo bo'yicha yuradigan jurnalistimizlarni ham tayyorlash kerak. Bularga juda katta pul ketmaydi, bular o'zini o'zi qoplaydi. O'zi bilasiz, mana axborotda reklama boshqa narsalar bor. Shuni ham paralel qilishimiz kerak. Ertaga kunuzga, daryo uzga, falonchi pistonchiga, televideniyaga bizni ishimiz tushmaydi o'sha. Mana buni Nozim yozgan. Buni bizga keladigan qilishimiz kerak. O'zimiz axborot markazimiz. Bu muhim deb mana yozyapti. Fikrda bordirasiz-da ham bo'lsa shuni jonlantirish kerak. Imkoniyatimiz bor hozir. Mana qora mergandan kelgan anovlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana qora mergandan ularni tashlayapti postlarini abrashga. Mana o'sha post. Nozimda telefonda turibdi. Ekspertiza o'ynab kulib 2-2-4 topshiramiz buni. Mana pastda Abror Muxtor Ali. Mana. Mana bu isbot dalil deyiladi. Mocha. Qalaysan, kutvetcha. Sherakang mana bunday ano qiladi, mazangni qochiradi.
bunaqa isbot dalil bilan bangillataman. Nima yurganimga, yanaqa prikul-mirikul videolar qo'yib chiqinga deganimcha o'ylama, qo'lda narsa qolmagan yo'qligidan mana bu narsa qilyapti deb. Men sen bilan aytganman-ku, sichqon mushuk o'ynayman. O'sha o'qigan to'xmating. 2022-dagi abror stop deb chiqqan joyinga tiqaman. Sen menga to'xmat qilgansan o'shanda abror stop gruppasiga tiqib, meni ism familiyam yozib qanaqadir profil ochtirib. Mana o'sha meni qonimni qaynatgan, seni to'xmatchi, riyokor, munofiq, maraz, firibgar, mashka, mashinnikligingni isbotini mana qo'yib beryapman. Mana shu izingdan tushundim, mana ko'tliging ham ochilib ketdi mana. Abdulvosit, Abdulashur, Shohruh bachcha. Qani boshqa narsalarni ochaman. Sen shoshmay tur. Sen dadang bilan o'ynashyapsan, kutvachcha. Sen onani kimligini bilmaysan. Senga o'xshagan 10 tasini tikka turgan joyda yib qo'yadi. Tikka turgan joyda yib qo'yadi, Sherali. Sendan 10 ta zo'rini yo. Hali Wagner bo'yicha chiyillaganing yo'q. Nimaga Wagner bo'yicha ovozing chiqmayapti? To'xmat demayapsan. Meni kuzatayotgan rasmiylar tasdiqlansa-chi bu BMT tomonidan yoki boshqa davlatlar tomonidan keyin nima bo'ladi? O'ylab ko'ringlar. Nima bo'ladi? Uy, pivo haqida aytmoqchi edingiz. Bu boshida aytdim, efirni boshida gapirdim pivo haqida. Voy voy, pivo haqida aytmoqchi edingiz deydi. Shoira Sultonova. Voy bilay. Ana qora mergan abrashka ekanligini qo'yib berdim. Yana qanaqa isbot qilib beray, qora mergan. Boshqa endi isbotni ham qilib beraman. Men aytayapmanki, men shuning uchun hamma faktorni birdan chiqarmasligimni sababi mana shu, chunki buni fortichka qilishini bilaman. Bu sayrash kerak. Bitta temada 5 xil, 6 xil javrab turib kallasini qayoqqa urishni bilmay chiyillash kerak bu maraz. Komil Allamjonovga iloji boricha uchrashib, mana faktlarni ko'rsataman. Ko'rsataman. Mochani telefonni ana bir tektasi so'rovdi. Mana telefon raqami mochani. Hozir 1 minut. Oylik so'rab yig'lab anoq qilgan zo'koyni qo'yib berdim. 25-da oylik bo'ladi degan 25 kuni 25 kuni 4 marta telefon qildi. Aka oylik. Aka pul bering. Nozim aka shayxim devordi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Nozim aka yaxshimisiz? Chaqchaqayapsizmi? Salomatlikla yaxshimi? Tinchmi hamma taraflar? O'zingizda nima yangiliklar aka? Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tuzimisiz? Chaqchaqayapsizmi? Men o'zingizda yaxshimisizlar? Biror yangilik yo'qmi aka o'zingizda? Va alaykum assalom va rahmatulloh va barakotuh. Aka, men o'zim safarga chiqib ketib qoldim-da, billa ko'rishaylik dedi. Keyin xayolimdan ham chiqib qopti. Bugun qaytaman, ertalaga bir iltimos qilib ko'raman, ular vaqtiga qaraymiz-da. Uchrashuv muddati xudo xolasa aka. O'zingiz tinchmi aka? Yangiliklar yo'qmi? Tinchmi boshqa tomonda? Keyin ana ovqat yo'qmi? Anaqada oylik masalalarida imkoniyatingiz qanaqa aka? Agar imkon bo'lsa yordamlashtirsangiz yaxshi bo'lardi aka. Aleykum assalom, rahmatullohi va barakotuh. Shayx yaxshimisiz? Shayx. Dada demabsan-da, dada deb. Hali sen Sherali Komilovni ham dada deysan. Xo'p, efirimni tugataman. Mocha eshak bilan meni o'rtamdagi janjal pivo bilan boshlangan. Nasib bo'lsa, xudo xohlasa, buni bir balo qilib ichkariga qamab olsam.
ikkita baltikami yo zo'r pivo olib boraman deb pivo bilan yopamiz temani. O'zi kelib kutlar bilan o'tirmayman deb 5 ta yerda o'tirib bitta pivoni otib jaraman. Ol, ey chiqit va chaq. Aka bugun sigaret chekmadi, siya chektim, senga ko'rsatib turgan payt chektim. Ko'rsatmayman, so'kinmayman dedi mana Ibrohim. Dalda yotgan bo'lsa, gapi esimga tushib ketdi-da, so'kvordim. O'zi bugun so'kmayman dedim. Shu gap Mocha Abrorxoniy Embraim bo'yicha men mana faktlarda o'zingizni ovoz changizni qo'yib berdim bu bo'yicha. Javob berishga majbur emassiz-da, lekin shunday bo'lsa ham munosabat bildirib o'tish huquqingizdan foydalangan holda bittagina rasmiy anonim berasiz. Qora mergan bo'yicha ham chiyillar, g'ilay. Qora mergan anonim nima o'chirtiradilar, Sheraldan qo'rqib. Men aytdim ki, bitta anonimda bu yib qo'ygan deb efirda. Qora mergan bu ekanini isbot, mana bundan tashqari bitta narsa bor-da, yerda. Qora mergan bu ekanini bu isbot qilib qo'yuvdi. Undan tashqari yana isbotlarim bor. Qora mergan Abror, sen ekaningni isbotim mana shuncha menda. Mana shuncha. Sen xoin, sen maras, sen sotqinda. Vatanni sotish nechi puldan bo'layapti, Abror? O, Abror. O, quloq. Vatanni sotish nechi puldan bo'layapti? Ana shunday qilib, hurmatli birodarlar, qo'shiq bilan boshlovdik. Qo'shiq bilan tugataylik. Binan soxta hojilar to'g'risidagi qo'shig'imiz. Bu hamma hojilarga atalgan qo'shiq emas. Hamma sohada ham soxtasi bo'ladi, o'sha soxta hojilar. Hajga borib Makkaga Hajga borib Makkaga sig'inib haq yakkaga Hajga borib Makkaga sig'inib haq yakkaga yana o'xshab hakkaga harom yesanmaday Sodiq Sojida Jabborova. Uni kutib o'tirmang. Siz boring, o'sha sho'rqut. Hech savobni bilmaydi. Hech savobni bilmaydi. Gunoh qilib kelmaydi. Go'yo u hech bo'lmaydi kofir bo'lsa nima dey. Hajga borib Makkaga Hajga borib Makkaga sig'inib haq yakkaga yana o'xshab hakkaga harom yesanmaday Toshar odam hayrati yo'q dedi sanmaday Hajga borib Makkaga Hajga borib Makkaga sig'inib haq yakkaga yana o'xshab hakkaga harom sanmaday
soxta hojilarin ko'nglimni g'ashlar. Soxta hojilarin ko'nglimni g'ashlar. Masjiddan chiqib ol g'aybatim boshlar. O'tgan har ayolga ko'z qirin tashlar. Yana qo'shiq aytsam deyishar yomon. Qaysi biring mo'min, qaysi musulmon? Şeytandan dersini okup, şeytandan dersini okup, fal açıp yalan tokup, helaliye haram tıkıp, şeytan. Hacıge bari, sığınır hakiye kege, yana okşar haram. Hemen haramısın. Bana soru varlarım kendim. Şu gap şermurutlar soğuk bolasılar. Kutmurutlar özlərin biləsilər. Körmurutlar gözlərinizi açınlar. Başqa aytadığım gapım yox. Barchalaringizə tinchlik, sağlıq, omonlik. Şu gap moça. Rəsmi bayonot Mergan boyunca, İbrahim boyunca. Şirəkən mənə şey çiyillətdi. Bu da ağaylar.